Mario Puzo, cho'qintirgan ota yoki mafiya sardori. Roman, 8-kasseta, 1-yo'l. Biroq mister Robertoning o'zi ham ba'zi bir narsalarni tushuna boshlagandi. Kechqurunga borib u Vito Corleone'ning kimligini so'rab, surishtirib bildi. Tong otishini kutib o'tirmadi. Qorong'i tushganda Corleone'ning eshigini taqillatdi. Bemahalda bezovta qilganligi uchun uzr so'radi. Signora Corleone'ning qo'lidan bir stakan vino ichdi. U Vito Corleone'ga tanimasni siylamas deganlaridek qittak anglashilmovchilik yuz berganligi. Signora Colombo albatta kvartirasida qolaverishi, itni ham boqaverishi mumkinligini aytdi. Qo'shnilari kim bo'pti? Arzimagan pul to'lashadi-yu, biron hayvon sal ovoz chiqarsa, darhol shikoyat qilishadi. Gap oxirida u Vito Corleone kunduzi qo'liga qistirib qo'ygan dollarni stol ustiga qo'ydi va samimiyat bilan ta'kidlab shunday dedi. Siz oliy himmatliligingiz, bechora beva ayolga yordamga tayyor turganligingiz bilan meni qattiq uyaltirdingiz. Xristianlarga xos bo'lgan mehr-shafqat tuyg'usidan men ham mahrum emasligimni isbotlash maqsadida ijara haqi avvalgi miqdorda qoladi. Tomosha mahorat bilan o'ynalgandi. Vito stakanlarga vino quydi. Xotinini chaqirib, pechenye olib kelishni buyurdi. Mister Robertoning qo'lini siltar ekan, yaqin kishilarning dardiga hamdard bo'lganligi uchun maqtadi. Mister Roberto xursinar, Vito Corleone'dek odam bilan uchrashgani, unda insoniy saxovatga ishonch tuyg'usini qayta uyg'otgani haqida takror-takror gapirardi. Ular bir-birlari bilan zo'rg'a ajrashdilar. Mister Roberto tasodif tufayli bir o'limdan qolganligi to'g'risidagi fikrdan tizzalaridagi qaltiroqni bazo'r yengib, tramvayga o'tirdi va Bronxdagi uyiga kelib, o'zini ko'rpaga tashladi. Keyin u 3 kungacha qorasini ko'rsatmadi. Shu kundan boshlab Vito Corleone kvartalda hamma hurmat qiladigan odam bo'lib qoldi. Uning Sitsiliyadagi mafiya bilan aloqasi bormish degan gaplar ham tarqaldi. Kunlardan birida qimorbozlar to'planib, karta o'ynaydigan, mebellar bilan jihozlangan uy egasi kelib, o'z xohishi bilan shunchaki do'stligi uchun unga har haftada 20 dollardan to'lab turishini aytdi. Buning evaziga qimorbozlar uning homiyligida ekanligining isboti sifatida Vito har haftada 2 marta u yerga borib turishi kerak edi. Ona suti og'zidan ketmagan bezorivachchalar tinkasini quritayotgan do'kondorlar yordam berishni so'rab unga murojaat qilishdi. Vito ularga yordam berdi va albatta quruq qolmadi. Tegishlicha mukofot oldi. Tez orada uning haftalik daromadi 100 dollarga yetdi. Bu o'sha vaqtlarda juda katta pul edi. Clemenza va Tessio uning o'rtoqlari, do'stlari edilar. Demak, pulning bir qismini ularga berib turish kerak edi. Vito bu borada o'zi tashabbus ko'rsatdi. Ularning pul so'rashlarini kutib o'tirmadi. Nihoyat u bolalikdan qadrdon do'sti Jenko Abbandando bilan sherik bo'lib, zaytun moyi keltirib sotadigan savdo uyi ochishga qaror qildi. Jenko Italiyada arzon bahoda moy sotib olish, keltirish va otasining omborxonalarida saqlash ishlariga boshchilik qiladi. Bu sohada uning tajribasi bor edi. Clemenza va Tessio mahsulotni sotish bilan shug'ullanishadi. Ular Manhattandagi, keyin Brooklyndagi, so'ngra esa Bronxdagi italyan do'konlarini aylanib chiqishadi. Do'kondorlar o'rtasida Jenko Pura, toza zaytun moyini sotib olish va g'amlab qo'yish yuzasidan tashviqot olib borishadi. O'ta kamtarligi tufayli Vito Corleone yangi markadagi yog'ni o'z nomi bilan atalishidan voz kechdi. Sarmoyaning asosiy qismi Vito zimmasiga tushganligi uchun tabiiyki firmaga u rahbarlik qiladi. Bundan tashqari ba'zi bir do'kondorlar Clemenza va Tessio bilan tuzgan shartnomalarga rioya qilmay qo'ygan alohida vaziyatlarda Vitoning aralashuvi talab qilinardi. Bunday paytlarda Vito Corleone o'zining rad qilib bo'lmaydigan ishontirish vositalarini ishga solardi. Vito Corleone yoshligidan vazmin va mulohazali odam sifatida tanilgandi. Hech qachon dag'dag'a qilmas, qo'rqitmasdi. U mantiq kuchiga tayanardi va hech qachon bundan pand yemagan edi.
har doim shartnomadan qarshi tomon ham foyda olishi, hech kim zarar ko'rmasligini o'ylardi. Albatta, u o'z maqsadlariga aniq vositalar bilan erishardi. Ko'plab iqtidorli korxonalarga o'xshab, erkin raqobat emas, balki foyda beradigan monopoliya maqsadga muvofiqligini u yoshligidanoq o'zlashtirib olgandi. O'ylab o'tirmasdan ana shunday monopoliya tuzishga kirishdi. Bruklinda zaytun moyi bilan chakana savdo qiluvchi serjahl, qaysar, aql idrok ovoziga quloqini kar, ko'zini ko'r qilib oladigan, hatto shoshmasdan har tomonlama mukammal tushuntirgandan keyin ham Vito Corleone'ning takliflariga ko'nmaydigan odamlar chiqib qoldi. Vito Corleone kafti ochiq qo'lini ko'tarib, noiloj bunday o'jar do'kondorlar bilan aloqani uzar va ularni tartibga chaqirib qo'yish uchun Bruklinga tession yuborardi. Shundan keyin omborxonalar lovullab yonar, zaytun moyi yuklangan mashinalar ag'darlar, tosh yo'llar chetlarida yoqimli yashil rang zaytun moyi ko'lmakchalari paydo bo'lardi. Dindor odam xudoga ishonganiga nisbatan politsiyaga ko'proq ishonadigan, o'ziga bino qo'ygan qaysar, shoshqaloq milanlik bir do'kondor o'zining italyan birodarlari ustidan quloq eshitmagan ish ma'murlarga shikoyat qildi va ming yillardan buyon davom etib kelayotgan sukut saqlash qonuni omertani buzdi. Ammo ma'murlar hali jinoiy ish qo'zg'ashga ulgurganlari ham yo'q ediki, u nom-nishonsiz g'oyib bo'ldi. Sodiq xotini xudoga shukrlar bo'lsinki, balog'atga yetgan, demak, otasining ishini davom ettira oladigan va bosh urib kelib, Gianco Pura kompaniyasi shartlarini qabul qiladigan 3 bolasi bilan qolaverdi. Ma'lumki, odamlar buyuk bo'lib tug'ilmaydilar, buyuk bo'lib balog'atga yetadilar. Spirtli ichimliklar sotishni va iste'mol qilishni man etuvchi qonun chiqqan paytda Vito Corleone garchi o'z ish uslublariga ko'ra kuchliroq bo'lsa-da, o'rtacha korchalon bilan qudratli don, jinoyatchilar dunyosi qirollaridan biri darajasiga ko'tariladigan so'nggi qadamni qo'ydi. Albatta, bunga bir kunda yoki bir haftada erishgani yo'q. Biroq spirtli ichimliklar ichishni va iste'mol qilishni man etuvchi davr tugab, buyuk turg'unlik davri boshlanganda Vito Corleone yo'qoldi. Uning o'rniga ruhoniy ota Don Corleone paydo bo'ldi. Hammasi tasodifiy bir voqeadan boshlandi. Bu paytga kelib, Gianco Pura savdo kompaniyasi 6 yuk mashinasidan iborat kichkinagina avtomobil parki tashkil etgandi. Kontrabanda yo'li bilan Kanadadan viski va boshqa spirtli ichimliklar keltirib sotadigan Bootlager, italyanlar Artelli, Clemenza orqali Vito Corleone'dan yordam so'rab murojaat qildi. Ularga yashirin molni Nyu-York bo'ylab tarqatish uchun mashina va kuzatuvchilar kerak edi. Bundan tashqari kuzatuvchilar pishiq, sir saqlaydigan, agar vaziyat talab qilsa, hech ikkilanmasdan qat'iyat ko'rsata oladigan, aniqroq aytganda kuch ishlata oladigan odamlar bo'lishi kerak edi. Mashinalar va odamlarga yaxshi haq to'lashga va'da berdilar. Tilga olingan raqamlar quloq eshitmagan darajada katta ediki, Vito Corleone savdogarlik ishlarini darhol to'xtatib, mashinalarning hammasini faqat yashirin mollarni tashishga safarbar etdi. Bu gal ham uning rejalari to'g'ri chiqdi. Eng muhimi, ish o'rgandi, tajriba to'pladi, tanish bilishlar orttirdi. Xuddi bank egasi pulni to'plab, ehtiyotlab saqlagani kabi u ham odamlarga ko'proq yaxshilik qilib qo'yaverdi. Oradan 1-2 yil o'tgach, Vito Corleone shunchaki qobiliyatli odam emas, balki o'ziga xos noyob iste'dod egasi ham ekanligi yaqqol ko'zga ko'rinib qoldi. U uyida bo'ydoq yigitcha 15 sent to'lab, bir stakan viski ichib ketadigan kichkina mayxonalar tashkil etib olgan italyan oilalarini homiylikka oldi. Signora Kolumbaning kenji o'g'li konfirmatsiya qilinganda, Vito Corleone uning cho'qintiruvchi ruhoniy otasi sifatida ishtirok etdi va bolaga ajoyib sovg'a, $20 tilla pul hadya etdi. Konfirmatsiya bu bolalarni cherkov ahli qatoriga qo'shish yoki dindor qilish marosimi. Bu paytga kelib, mashinalardan birontasini politsiya albatta to'xtatishini hisobga olgan holda Gianco Abbandando politsiya boshqarmasi va sud mahkamalari bilan yaxshi aloqasi bor malakali yuristni ishga yolladi.
Kattalarni pora bilan o'dirib olish sistemasi ishlab chiqildi va yo'lga qo'yildi. Tez orada Corleone tashkilotida salmoqdorlar ro'yxatnomasi, boshqacha aytganda, oy sayin ma'lum miqdorda pul uzatib turadigan amaldorlarning ismi sharflari yozilgan daftar paydo bo'ldi. Xarajatlar miqdorining kattaligidan xijolatda qolgan yurist ro'yxatini qisqartirmoqchi bo'lganda, Vito Corleone uni to'xtatdi. "Yo'q, yo'q. Qisqartirishning keragi yo'q", dedi u. "Hammasini qoldiravering. Bugungi kunda bizga biror bir yordami tegmaydiganlar ham mayli qolaversin. Men do'stlikka ishonaman va do'stona his-tuyg'ularimni avans orqali izhor qilishga tayyorman." Vaqt o'tib bordi. Corleone'ning mol-mulki ko'paydi. Park yangi avtomashinalar bilan ro'yxatnoma esa yangi nomlar bilan to'lib bordi. Clemenza va Tessio qo'lida ishlaydigan odamlar soni ham ko'payib bordi. Bu katta xo'jalikni boshqarish qiyin bo'lib qoldi. Oxiri Vito Corleone o'z tashkilotining aniq tuzilmasini ishlab chiqdi. U Clemenza va Tessioga kapitan yoki boshliq ma'nosini bildiruvchi Caporigimi unvonini berdi. Ularning qo'l ostidagilar esa oddiy xizmatchilar bo'lib qolaverdilar. Jenko Abbandando maslahatchi yoki konsigliori darajasiga ko'tarildi. Vito va uning buyrug'ini ijro etuvchilar o'rtasida oraliq to'siqlar paydo bo'ldi. Biror topshiriqni bajarish lozim bo'lsa, Vito yo Jenkoga yoki Caporigimilardan biriga yakka holda buyruq berardi. Ularga buyruq berilayotganda juda kamdan-kam hollardagina o'rtada boshqa birov bo'lardi. Keyin u Tessioning odamlarini alohida otryadga birlashtirdi va unga Bruklinda ish olib borishni topshirdi. U Tessio va Clemenzaning vazifalarini ham bo'lishtirib qo'ydi va yil sayin asta-sekin bir-biridan ixlosini qoldira boshladi. Ular o'ta zarur hollarni istisno etganda, hatto shunchaki do'stona tarzda ham uchrasha olmaydigan bo'lib qoldilar. Bunday chora-tadbir nima uchun zarur bo'lib qolganligini Vito yer ostida ilon qimirlasa sezadigan Tessioga tushuntirib berdi. Garchi Vito buni faqat qonun oldida ehtiyotkorlik deb izohlasa ham, og'iz ochishi bilanoq Tessio uning maqsadini tushunib olgandi. Vito Caporigimilarini unga qarshi til biriktirish imkoniyatidan mahrum qilmoqchi bo'layotganini Tessio tushundi. Shuningdek, Tessio bu ularga yomonlikni ravo ko'rish emas, balki shunchaki ehtiyotkorlik chorasi ekanligini ham tushundi. Buyuk turg'unlik faqat Vito Corleone obro'-e'tiborini oshishiga xizmat qildi. Bu yillar hurmat-ehtirom bilan uning ismiga don so'zi qo'shilib aytila boshlagan yillar bo'ldi. Butun shahar bo'ylab halol odamlar ish haqida iltijo qilardilar. Mag'rur kishilar jirkanch chinovniklardan yordam so'rab, o'zlarini ham, oila a'zolarini ham taqdirlashga majbur bo'lardilar. Vito Corleone'ning odamlari esa cho'ntaklarini qappaytirib olib, ko'chalardan qomatlarini g'oz tutib o'tishardi. Ishsiz qolish haqida mutlaqo tashvishlanishmasdi. Shunday ekan, nega eng oddiy, eng kamtar Don Corleone o'zini o'zi maqtamasin? U mol-mulkini ko'paytirish haqida tashvish qilardi. Unga ishonganlar, ter to'kib unga mehnat qilganlar, hayoti va erkini xavf ostida qoldirib, unga xizmatga yollanganlardan birontasini u aldagani yo'q. Taqdir taqozosi bilan Donning qo'l ostidagilardan birontasi qo'lga tushib qamalib qolgan paytlarda ham uning oilasi yordam olib turdi. Shunchaki xayr sadaqa emas, tilanch puli emas, odatda oilaning boquvchisi o'zi qancha olib kelgan bo'lsa, shuncha miqdorda yordam berib turildi. Albatta, bular shunchaki olijanoblik, rahimdillik nuqtai nazaridan qilingani yo'q. Eng yaqin do'sti ham Don Corleone'ni olijanob odam deb ayta olmasdi. Bunday xotamtoylikning o'ziga xos hisob-kitoblari bor edi. Qamoqxonaga tushgan odam faqat sir saqlash kerakligini, uning xotini va bola-chaqalarini o'z holiga tashlab qo'ymasliklarini bilardi. Agar u politsiyaga hech narsa aytmasa, qutulib chiqqanda ancha-muncha narsalik bo'lib qolishini ham bilardi. O'sha yillarda Don Corleone o'zining kichkinagina xo'jaligini har doim yo'liga turli to'siqlar qo'yib kelayotgan katta dushmanlariga nisbatan muvaffaqiyatliroq boshqarayotganiga ishonch hosil qildi.
Bunday fikrning tug'ilishiga kvartalning hamma tomonidan nafaqa olishga, o'smir yigitlarni qamoqdan qutqarishga yoki ishga joylashtirishga yordamlashishi, arzimagan lekin o'ta zarur miqdorda pul qarz berib turishni, hech qanaqa dalil dasturlarga quloq solmasdan ishsizlardan ijara haqi talab qilayotgan uy egasini insofga chaqirib qo'yishni iltimos qilib, kun sayin uning oldiga najot izlab kelayotgan kambag'al odamlar sabab bo'lishdi. Don Vito Corleone hammaga va har bir odamga yordam qo'lini cho'zardi. Ustiga ustak u sidqidildan, xushmuomalalik bilan zoriqqan odam xijolat bo'lmaydigan qilib yordam berardi. Shundan keyin shtatlarning qonunchilik organlariga, munitsipalitet organlariga, kongressga vakillar saylash payti kelganda kimga ovoz berishni bilmay ikkilanib qolgan italyanlar maslahat so'rab homiylari cho'qintirgan otaga, Don Corleonega murojaat qilganlariga taajjublanib bo'ladimi? Shunday qilib asta-sekin u siyosiy maydonda ham partiyalarning sog'lom fikr yuritadigan yetakchilari hisobga ola boshlagan kuchga aylandi. Kambag'al italyan oilalardagi qobiliyatli bolalarni dorilfununda bilim olishiga yordamlashib, u uzoqni ko'ra bilish siyosati bilan tutgan yo'lini mustahkamlab bordi. Yillar o'tib u o'qishga kirishiga yordamlashgan o'smirlardan advokatlar, okrug prokurorining yordamchilari, hatto sudyalar yetishib chiqdi. Spirtli ichimliklar tayyorlash va iste'mol qilishni man etuvchi qonunning bekor qilinishi Corleone imperiyasiga katta zarba bo'lib tushdi. Lekin Don bu borada ham ba'zi bir narsalarni ko'zda tutib qo'ygandi. 1933 yilda u Manhattanda sohildagi jin ko'chalarida qimor o'ynaydigan va sudqorlik qiladigan xuddi beysbol o'yini paytidagidek bulochka va sosiska sotish bilan shug'ullanadigan yoki yugurish, chavandozlik, sport musobaqalarini tashkil etadigan karta yoki yashirin lotereya o'ynaydigan norasmiy qimorxonalarni boshqaradigan odamga ishonchli kishilarni vakil qilib yubordi. Bu odamning ismi sharifi Salvatore Maranzano bo'lib, u Nyu-Yorkning jinoyatchilar davrasida persona vante, ya'ni nufuzli korchinonlardan biri hisoblanardi. Corleone'ning vakillari Maranzano'ga teng, o'zaro manfaatli shartlar asosida birga ish olib borishni taklif qildilar. Vito Corleone ishni yaxshi yo'lga qo'yish, politsiyadagi va davlat apparatidagi aloqalari yordamida Maranzano homiyligi ostida olib boriladigan ishlarning muvaffaqiyatini ta'minlash oyoqqa turib, biroz mustahkamlanib olgach, Brooklyn va Bronxda uning ta'sir doirasini kengaytirishni o'z zimmasiga oldi. Lekin Maranzano uzoqni ko'ra bilmaydigan odam edi. U Corleone'ning taklifini mensimasdan rad etdi. U Al Capone'ning o'zi bilan do'st edi. O'zining tashkilotiga va odamlariga ega edi. Ustiga ustak harbiy xarajatlar uchun chegaralanmagan mablag'ga ega edi. U yonida hamma ishga burnini suquvchi, parlamentni rukach qilib ish ko'ruvchi, mishmishlarga qaraganda haqiqiy mafiyachiga o'xshamaydigan safsataboz odam hamkorlik qilishini yoqtirmadi. Maranzano'ning rad javobi 1933 yildagi qonli urushning boshlanishiga turtki bo'ldi. Bu urush Nyu-Yorkdagi jinoyatchilar dunyosining butun ukladini tubdan qayta tuzdi. Dastlab qaraganda kuchlar teng emasdi. Salvatore Maranzano uning manfaatlari yo'lida hech narsadan toymaydigan baquvvat bosqinchilari bo'lgan qudratli tashkilotga ega edi. U Capone bilan do'st edi va zarur bo'lib qolsa yordam so'rab Chicago'ga murojaat qilishi mumkin edi. U hamma mollar bilan, shuningdek garchi u paytlarda endigina boshlangan bo'lsa-da, narkotik moddalar bilan savdo qilishni ham qo'lga olgan Tattalilar oilasi bilan ham yaxshi munosabatda edi. Maranzano'ning tikuvchilar kasaba uyushmasidagi yahudiy arboblarga hamda qurilish ishchilari uyushmasidagi italyan anarxo sindikatchilarga dag'dag'a qilib turish uchun uning yigitlari yordamiga muhtoj bo'lgan katta biznes korchalonlari bilan ham aloqasi bor edi. Don Corleone bularning hammasiga ikkita kam sonli, lekin intizomga qattiq rioya qiladigan otryadni yoki Clemenza va Tessio boshliq begimiyalarini qarshi qo'yishi mumkin edi.
Marantsan uni yirik korchilonlar qo'llab-quvvatlashlari tufayli siyosiy doiralardagi va politsiyadagi aloqalari unga hech qanday ustunlik bermasdi. Lekin Don Corleone'ning boshqa ustunligi bo'lib, bu dushmanning uning tashkiloti to'g'risida yetarli ma'lumotga ega emasligida edi. Uning qo'shinlarining haqiqiy jangovorligi jinoyatchilar dunyosi uchun sirligicha qolgandi. Hatto Tessio ham Bruklinda o'zicha mustaqil ish olib boradi deb hisoblanardi. Shunga qaramasdan Vito Corleone juda puxta o'ylangan kuchli bir zarba bilan hisobni tenglashtirib olgunga qadar jangda dushman ustunlik qilayotgandi. Tuxumdan yangi chiqqan surbetni jo'jaligidayoq gumdon qilishga ahd qilgan Marantsano Kaponiyaga murojaat etib, Nyu-Yorkka eng yaxshi merganlardan 2 kishini jo'natishni iltimos qildi. Corleonelar oilasining Chicagodagi xayrixoh do'stlari 2 bosqinchining poyezdda yo'lga chiqqanligi to'g'risida xabar berishdi. Vito Corleone tegishli ko'rsatmalar berib, Luca Brasini ularni kutib olishga jo'natdi. Brazi 4 ta yordamchi bilan Chicagolik olchoqlarni vokzalda kutib oldi. Yordamchilardan biri taksi topib, vokzaldagi taksi to'xtaydigan joyda ushlab turdi. Yukchilar mehmonlarning jomadonlarini mashinaga joylashtirdilar. Mehmonlar taksiga o'tirishlari bilanoq, Brazi ham yordamchilardan biri bilan siqilib mashinaga chiqdi va qurol bilan do'q popsa qilib, har ikki mehmonni pastga yotishga majbur qildi. Taksi Luka Brazi oldindan belgilab qo'ygan pristan yaqinidagi bo'sh yotgan omborxonalardan biri tomon yo'l oldi. Bu yerda asirlarning qo'l oyoqlarini bog'lashdi. Dodvoy qilmasliklari uchun har birining og'ziga paxmoq sochiq parchasini tiqishdi. Shundan keyin Brazi devordagi mixda osig'liq turgan boltani oldida Kaponiya elchilaridan birini shoshilmasdan nimtalashga kirishdi. Butun vujudidan kuch yog'ilib turishiga qaramay, ishni tugatguncha ancha ter to'kdi. Ikkinchi vakilga qararkan hech qanday kuch ishlatish zaruriyati qolmaganligini ko'rdi. Al Kaponening ikkinchi mergani o'lim dahshatidan aqlga sig'maydigan ish qilgandi. U lattani yutib yuborib, tiqilib o'lgandi. Bir necha kundan keyin Chicagodagi Kaponelar oilasi Vito Corleonedan maktub oldi. Unda shunday deb yozilgandi: "Men dushmanlarimga nisbatan qanday ish tutishimni endi siz bilib olgandirsiz. Ikki Sitsiliyalik janjallashib qolganda Neapollikning bu janjalga aralashuvi shartmikan? Agar xohlasangiz, sizni do'stim deb hisoblashim mumkin. Shunga rozi bo'lsangiz, men o'zimni sizdan qarzdor deb hisoblayman va xohlagan paytingizda qarzimni bir yo'la to'layman. Sizdek aqlli odam boshqa birovlardan yalinib yordam so'ramaydigan, balki yakka yolg'iz ishini uddalay oladigan va aksincha og'ir daqiqalarda har doim yordamlashishga tayyor turgan odam bilan do'stlashish qanchalik foydali ekanligini shubhasiz tushunadi deb o'ylayman. Agar mening do'stligimning sizga zarurati bo'lmasa, mayli, shunday bo'la qolsin. Lekin agar shunday bo'lsa, shahrimiz havosi pokligi neapolitanliklar uchun to'g'ri kelmasligi to'g'risida sizni ogohlantirib qo'yishim va bu yoqlarga kelmasligingizni maslahat berishni burchim deb hisoblayman. Bu yo'l faqat o'ta shafqatsizlik bilan ish tutilganligi bilangina emas, shuningdek dovdiratib qo'yadigan darajada tez amalga oshirilganligi, Donning voqeaga zudlik bilan munosabat bildirganligi tufayli ham muvaffaqiyatli bo'lib chiqdi. Agar uning xufiyalari shu darajada mukammal ishlaydigan bo'lsalar, bundan keyin qo'yiladigan har qanday qadam o'ta xavflidir. Yaxshisi taklif qilinayotgan do'stlikni, vaqti kelib esa maktubda tilga olib o'tilgan qarzni qabul qilgan ma'qul. Kaponelar oilasi Vito Corleone'ni bundan keyin uning ishlariga aralashmasliklari to'g'risida xabardor qildi. Shunday qilib hisob tenglashdi. Bundan tashqari Vito Corleone Kaponeni sharmandayi sharmisol qilib, butun Amerikaning jinoyatchilar olamida katta hurmat qozonib oldi. Yarim yilgacha Marantsanoning izidan qolmasdan ta'qib qilib yurdi. U Marantsano homiyligida oshiq o'ynaladigan jin ko'chalarga bosqinlar uyushtirdi. Uning qo'li Garlemdagi karta o'yinida eng yirik bank qo'yuvchigacha yetib bordi va bir kunlik qimordan topgan daromadini, faqat yutgan pullarinigina emas, balki undan qarzdor bo'lganlar ro'yxatini ham tortib oldi.
tikuvchilik korxonalarining xo'jayinlari tomonidan yollangan Marantsanoning baquvvat yigitlari tomonidan qo'rqitib qo'yilgan kasaba uyushmasi arboblarini qo'llab-quvvatlash uchun Klemensani yigitlari bilan jo'natib, hatto tikuvchilar kvartallariga ham kirib bordi. U bir yo'la hamma sohada dushmanlariga qarshi jang olib bordi hamda hamma narsadan xabardorligi, strategik iste'dodi va tashkilotchiligi jihatidan ustunligi tufayli hamma sohada g'olib chiqdi. Keyin esa Don Corleone oxirida foydalanish uchun asrab qo'ygan rezervini ishga soladigan payt keldi va Regime Tessio Maranzanoning izidan tushdi. Bu paytga kelib Maranzano sulh tuzish taklifi bilan Corleonega elchilar yuborgandi. Vito Corleone ularni qabul qilmadi va turli tuman bahonalar bilan uchrashuvni orqaga suraverdi. Maranzanoning boy berganligi aniq ko'rinib turganligi tufayli behuda o'lib ketishni istamagan odamlar asta-sekin birin-ketin o'z boshliqlarini tashlab keta boshladilar. Bukmekerlar va do'kondorlar homiylik qilgani uchun Corleone odamlarga haq to'laydigan bo'lishdi. Urush amalda tugagan edi. Keyin yangi 1934-yil arafasida Tessio Maranzanoning shaxsiy mudofaasidagi nozik joyini aniqlab, uning o'zi bilan yuzma-yuz keldi. Shiddatli va qisqa olishuvdan keyin Maranzano gumdon qilindi. Urush tugadi. Maranzano faoliyat ko'rsatgan hudud Corleone mulkiga qo'shildi. Don Corleone o'zi tomonga o'tgan har bir odamni xizmatiga yarasha taqdirladi. Daromad manbai bo'lgan avvalgi joyini, totalizator yoki yashirin lotereya o'yinxonasini ular ixtiyorida qoldirdi. Bularning hammasidan tashqari Don Corleone tikuvchilar kasaba uyushmasi rahbarligiga tasdiqlanib oldi. Bu keyinchalik unga katta yordam berdi. Hamma ish tartibga keltirilgan ana shunday bir paytda Donning uyiga falokat bostirib kirdi. Santino Corleone Sonni 16 yoshga kirgandi. U bo'yi 6 fut, yelkasi barvasta, baquvvat, hissiyotli yigit bo'lib yetishdi. Fredo yuvosh, beozor, Michael esa hali kichkina do'mboq bola edi. Santino bilan albatta biror korxol yuz berardi. Goh ko'chada bolalar bilan mushlashib, goh maktabdan yomon baho olib kelardi. Bularning hammasi shu bilan tugadiki, kunlarning birida cho'qindirgan otasi sifatida Santino uchun mas'ul bo'lgan va sabr kosasi to'lgan Clemenza ortiqcha jim yurishni lozim topmay, bir kuni oqshomda Don Corleone oldiga kelib, uning o'g'li xunuk oqibatlarga olib kelishi mumkin bo'lgan ahmoqona ishda, qurolli talonchilikda qatnashganligini aytdi. Berdi. Bu ishni Sonni boshlagan. Ikki yigit unga sherik bo'lgan edi. Vito Corleone o'zini tutolmay qoladigan kamdan-kam holatning biri ana shunda ro'y berdi. 3 yildirki ularning uyida asrandi o'g'il Tom Hagen yashab kelardi. Vito Clemenzadan Tom bu ishga aralashganmi, yo'qmi deb so'radi. Clemenza bosh chayqadi. Shundan keyin o'g'lini olib kelishga mashina yubordi. Uni Jenko Pura savdo firmasi joylashgan idoraga olib kelishdi. Don umrida birinchi marta mag'lubiyatga uchradi. O'g'li bilan yolg'iz qolgach, jahliga erk berdi. Boshqa biron bir lahza yuragini to'la bo'shatishga yordam bera olmasligini bilib, qovoq solib, yer ostidan xurpayib qarab turgan Sonnini sitsiliyancha lahchada rosa ta'zirini berib so'kdi. Keyin undan so'radi. Talonchilik qilishga senga kim huquq berdi? Bunaqa ishni qayoqdan o'rganding? Tumtayib olgan Sonni miq etmasdan turaverdi. Don nafratlanib davom etdi. Shunaqa ham uchiga chiqqan ahmoqlik bo'ladimi? Xo'sh, o'sha oqshomda talonchilik qilib qancha pul topding? Kishi boshiga 50 dollarmi? 20 dollarmi? Shu arzimagan 20 dollarni deb hayoting uchun xavfli ishga qo'l urdingmi? Sonni xuddi keyingi gaplarni eshitmaganday, tomdan tarisha tushganday qilib Fanuchini qanday qilib o'ldirganingizni men ko'rganman, dedi. Don chuqur oh dedi-da, kreslaga cho'kib o'tirib qoldi. U bu yog'i nima bo'lishini kutdi. Fanuchi biznikidan chiqib ketgach, oyim uyga kiraverish mumkinligini aytdi. Men uyga kirib, tomga chiqayotganingizni ko'rib qoldim va orqangizdan ergashdim. Hamma-hammasini, hamyonni va to'pponchani irg'itib yuborganingizni ham ko'rib turdim. Men tomda edim. Don chuqur xo'rsindi. Shunaqami hali? Unday bo'lsa, senga hech narsa o'rgata olmayman. Yo'l ko'rsata olmayman. Lekin nahotki dorul fununni bitirishni xohlamasang.
Axir qo'lida portfeli bor bitta qonunchunos niqoblanib olgan mingta qurolli bosqinchidan ko'p pul topadi. Sony tishlarining oqini ko'rsatib tirjaydi va ayyorlik bilan. Men oilaviy ishimizda ishtirok etishni xohlayman, dedi. Donning yuzidagi birorta tuk ham qilt etmadi. Buni ko'rib Sony hazili yoqmaganligini tushundida shoshib, "Zaytun moyi bilan savdo qilishni o'rganishim mumkin", deya qo'shimcha qildi. Don yana indamadi. Nihoyat u yelkasini qisib, "Nachora. Har kimning taqdiri peshonasiga yozib qo'yilgan", dedi. U o'g'lining taqdiri Fanucci o'limining guvohi bo'lgan o'sha kundan aniq bo'lib qolganligi haqida lom-lim demadi. So'ngra o'g'irilib oldida qisqa qilib, "Ertaga ertalab soat 9 da kelasan. Nima ish qilishingni Jenko aytadi", dedi. Lekin Jenko Abbandando yaxshi konsigloriyaga xos bo'lgan sezgirlik bilan Donning maqsadini tushunib oldi va Sonyni asosan otasi huzurida shaxsiy soqchi qilib, Don bo'lishdek murakkab san'at sirlarini o'rganish imkoniyatini beradigan lavozimda ishlatadigan bo'ldi. Donning o'zida ham pedagoglik qobiliyati paydo bo'ldi. U albatta foydasi tegishiga umid bog'lab, to'ng'ich o'g'liga tez-tez har bir ishda yutuqqa erishish yo'llaridan saboq berardi. Otasi yaxshi ko'rgan har kimning taqdiri peshonasiga yozib qo'yilgan degan pand nasihatdan tashqari, jahli tezligi va o'zini tuta bilmasligi uchun Sony doim gap eshitardi. Don doqqilish, dag'dag'a qilishni o'z sirini fosh qilib qo'yishning eng ahmoqona qo'pol usuli, tiyib bo'lmaydigan ko'r-ko'rona badjahillikni esa eng xavfli tentaklik deb hisoblardi. Hech kim hech qachon Donning oshkora dag'dag'a qilib do'q urganini eshitmagan. Hech kim uning jahlini tiya olmasdan jazavaga tushganini ko'rmaganda. Bunaqa narsani tasavvur ham qilib bo'lmasdi. Don o'ziga xos bo'lgan vazminlik, sabr-toqatlilik, o'zini tuta bilish hislarini Sonyga ham singdirishga harakat qildi. Dushmaning kamchiligingni oshirib ko'rsatgani, do'sting fazilatlaringa yetarli baho bera olmaganligi sen uchun vaziyatlarning eng qulayidir deb o'qtirardi u. Kaporigimi Klemensa Sony bilan jiddiy ish boshladi. Unga miltiq otishni, garrotadan foydalanishni o'rgatdi. Sitiliancha sirtmoq Sonyga ma'qul bo'lmadi. U o'ta amerikalashtirilib yuborilgan edi. U anglosakslarning sodda, jon, boshqalardan farq qilmaydigan quroli bo'lgan to'pponchani afzal ko'rar. Bu esa Klemensani ranjitardi. Ammo Sonya otasining doimiy va ishonchli hamrohi bo'lib qoldi. Uning mashinasini boshqarar, mayda-chuyda ishlarda yordamlashardi. Ana shu tarzda 2 yil o'tdi. Sirtdan qaraganda har kuni uchrab turadigan manzara, o'g'il otasi korxonasi ishini asta-sekin o'zlashtirib borayotganday, osmondagi yulduzni benarvon urayotgani yo'q. O'rtacha ishlab, alohida sa'y-harakat ham ko'rsatgani yo'q. Bu paytga kelib, bolaligidagi do'sti va tutingan birodari Tom Hagen kollejga o'qishga kirdi. Fredo maktabni bitirdi. Ukasi Michael 2-chi bosqichga o'tdi. Singilchasi Koni esa hali kichkina, endigina 4 yoshga kirgandi. Ularning oilasi allaqachon Bronxga ko'chib o'tgan, hamma qulayliklarga ega bo'lgan uyda yashashardi. Don Corleone Long Islanddan uy sotib olishni o'ylab yurar, lekin shoshilmas, uni rejalashtirib qo'ygan biror ish bilan birga amalga oshirish istagida edi. Vito Corleone atrofida ro'y berayotgan voqealarning mohiyatini sinchkovlik bilan anglab olar. Ular qanday oqibatlarga olib kelishini oldindan ko'ra bilardi. Amerikaning yirik shaharlarini jinoyatchilik olamidagi o'zaro janjallar larzaga solayotgandi. Tez-tez qonli nizolar ro'y berib turardi. Shuhratparast bosqinchilar boshqalar mol-mulkining bir qismiga ega bo'lish maqsadida hokimiyatga intilishar. Boshqalar esa Corleonega o'xshab, mol-mulki chegaralari va daromad keltiradigan joylarni tajovuzlardan himoya qilish harakatida yurishardi. Qulay paytdan foydalanib, yanada shafqatsizroq qonunlarni ishga solish, yana keskinroq politsiya chora-tadbirlarini qo'llash maqsadida gazetalar va davlat organlari bu qotilliklar atrofida ehtiroslarni avj oldirayotgan ligini Don Corleone ko'rib sezib turardi. U odamlarning ommaviy nafrati hozirgi murosasozlik ruhidagi tartib intizomni bekor qilishga olib kelishi mumkinligini,
Agar shunday hol yuz bersa, u va u bilan bog'liq bo'lgan odamlarning hammasi tamom bo'lishini ham oldindan ko'ra bilgandi. Uning saltanati ichki tomondan pishiq va mustahkam edi. Shuning uchun ham u Nyu-Yorkdagi bir-biriga dushman guruhlar o'rtasida, so'ngra esa butun mamlakatda tinchlik o'rnatishga ahd qildi. Vito Corleone yanglishmagandi. U bu vazifani zimmasiga olish naqadar xavfli ekanligini yaxshi bilardi. Birinchi yili Nyu-Yorkdagi turli guruhlarning rahbarlari bilan uchrashish, zamin tayyorlash bilan shug'ullandi. U har bir rahbarning qo'yniga qo'l solib ko'rdi. Har bir guruhni ixtiyoriy tarzda tashkil etiladigan birlashgan kengash nazorat qilib turadigan chegaralari bo'lishini taklif etdi. Biroq guruhlarning tarqoqligi juda katta. Tor manfaatlar to'qnashgan joylar esa juda ko'p bo'lib chiqdi. Bir bitimga kelishish mumkinligini tasavvur qilib bo'lmasdi. Boshqa ko'plab hukmdorlarga o'xshab, Don Corleone ham boshqarmaga bo'ysunadigan mustaqil guruhlar sonini eng kam darajaga keltirmaguncha tinchlik va tartib o'rnatib bo'lmaydi degan qarorga keldi. Shaharda 5-6 ta eng qudratli oilalar bo'lib, ularni yo'q qilib tashlashni o'ylashning o'zi g'irt ahmoqlik edi. Lekin boshqalar qora qo'lning mahallalarda quturib yurgan yigitlari, hech qanday lavozimga ega bo'lmagan, o'ziga bino qo'ygan sudxo'rlar, boshqacha qilib aytganda qonuniy ma'murlar himoyasini sotib olganlarning hammasi yo'q qilinishi kerak. Don Corleone tashkiloti ixtiyorida bo'lgan hamma kuchlarni ana shu qalang'i qasang'ilarga qarshi tashlab, amalda mustamlakachilik urushi e'lon qildi. Nyu-York zonasini qo'lga olishga 3 yil vaqt ketdi. Bu paytga kelib Sonny Corleonega ham o'zini ko'rsatish imkoniyati tug'ildi. U Caporegimi unvoniga ega bo'ldi va alohida atriyatga boshchilik qilib, shahar sharoitidagi jangovar harakatlarda ajoyib qobiliyatga ega ekanligini ko'rsatdi. U shuningdek istilochi sifatida Don Corleonening yakkayu yagona kamchiligi bo'lgan ashaddiy shafqatsizlikni ham to'la namoyon qildi. 1935-1937 yillar mobaynida Sonny Corleone jinoyatchilar olamida misli ko'rilmagan makkor va shafqatsiz qotil sifatida nom qozondi. Lekin Luca Brasi ismli mudhish odamning qalblarni larzaga soladigan vahshiyliklari oldida hatto u ham ip esholmay dog'da qolardi. Agar tasodifiy muvaffaqiyatsizliklar, ba'zida og'ir oqibatlarga olib kelgan mayda-chuyda janjallar istisno etilsa, 1937 yilga kelib, Nyu-York shahrida tinchlik va ahillik o'rnatildi. Qadimda shahar hokimlari shahar devori atrofida tinimsiz izg'ib yurgan badaviylar qabilalarini muntazam kuzatib turganlari kabi Don Corleone ham bu olamda uning qaramog'idagi yerlardan tashqarida bo'layotgan voqealarni sinchkovlik bilan kuzatib bordi. Gitlerning hokimiyat tepasiga kelishi ham, Ispaniyaning taslim bo'lishi ham, Germaniya Angliyani kelishuvga majbur qilgan Myunxen shartnomasi ham uning e'tiboridan chetda qolmadi. Birinchi yo'l tugadi. 8-chi kasseta, 2-chi yo'l. U bir chetda turib jahon urushi yaqinlashib kelayotganini va bu urushning oqibatlarini aniq tasavvur qilib turardi. Uning shaxsiy mol-mulkiga ko'z olaytirishga hech kim jur'at eta olmasdi. Yana olmapish og'zimga tush deb yotmaydigan, aql bilan ish tutadigan odam urush paytida oson boylik to'playdi. Buning uchun qal'a devoridan tashqarida qizg'in urush ketayotgan hozirgi paytda ichkarida faqat tinchlik, osudalik bo'lish kerak. Bu da'vatni Don Corleone butun mamlakat bo'ylab yoydi. U Los-Anjelesda, San-Fransiskoda va Klivlendda, Chicago, Filadelfiya, Miami va Bostonda vatandoshlari bilan kengashdi. U jinoyatlar olamida tinchlik targ'ibotchisiga aylandi va 1939 yilga kelib, dushman davlatlar uchun hatto Rim papasi ham uddalay olmaydigan vazifani bajarishga erishdi. Amerikaning eng nufuzli yashirin tashkilotlari o'zaro shartnoma tuzdilar va bir bitimga keldilar. Qo'shma Shtatlar konstitutsiyasiga o'xshab, bu bitim shartnomaga imzo chekkan tomonlarning har biriga o'z shtati yoki shahri doirasida ichki masalalarni o'zi hal qilish huquqini berardi. Bitimda ta'sir ko'rsatish chegarasini belgilab qo'yish va tinchlikni saqlashda ishtirok etish ko'zda tutilgan edi xolos.
Xuddi shuning uchun ham 1939-yilda ikkinchi jahon urushi boshlanganda va 1941-yilda qo'shma shtatlar urushga qo'shilgan paytda ham Don Corleone'ning saltanatida tinchlik, osudalik va Amerika iqtisodiyotida ro'y bergan yuksalishning oltin mevalaridan hamma bilan teng baham ko'rish uchun to'la tayyorgarlik hukmron edi. Corleone'lar oilasi Chaco bozorida oziq-ovqat kartochkalari, benzin talonlari va hatto temir yo'l biletlari chiqarishda ishtirok etdi. Bu oila bir tomondan kimningdir harbiy buyurtmalarini bajarardi. Ikkinchi tomondan harbiy buyurtmalari bo'lmaganligi sababli xomashyo ta'minotida uzilishlarga duch kelib, qiyinchiliklarni boshidan kechirayotgan tikuvchilik firmalariga Chaco bozoridan gazlama topib berish bilan shug'ullanardi. Donning qo'lidan bundan kattaroq ishlar ham kelardi. Uning yelib yugurishlari tufayli Donning xizmatida bo'lgan chaqiriq yoshidagi yigitchalar harbiy xizmatga chaqirilish va butunlay begona jamiyat manfaatlarini himoya qilish yo'lida qurbon bo'lishdan ozod qilinardi. Bunga u harbiy ko'rikdan o'tish oldidan qanday dorilar ichish kerakligini aytib beradigan vrachlar yordamida erishar yoki yigitlarni harbiy xizmatdan ozod qilinadigan harbiy sanoat korxonalariga ishga joylashtirib qo'yish bilan erishardi. Shunday ekan, Don nega qo'lga kiritayotgan muvaffaqiyatlari bilan faxrlanmasin? Xo'jayiniga sadoqatli bo'lishga qasam ichganlar uning qo'l ostida tinch, osuda yashashardi. Ayni paytda esa qonun va tartib intizomga ishongan boshqa odamlar minglab, millionlar o'lib ketishardi. Faqat bitta zirapcha uning yuragiga nayza bo'lib sanchildi. Pushti kamaradan bo'lgan o'g'li Michael Corleone otasining gaplariga quloq solmasdan ko'ngilli bo'lib jangga jo'nab ketdi. Donni hayratlantirgan narsa shu bo'ldiki, uning tashkilotida o'g'lining izidan boradigan yosh yigitlar chiqib qoldi. Ulardan biri aql bovar qilmaydigan bu xatti-harakatini Kaporegi messiga tushuntirarkan shunday dedi. Bu mamlakat menga juda ko'p yaxshi narsalarni berdi. Bu gapni Donga yetkazishganda u jahli chiqib, juda ko'p yaxshi narsalarni unga mamlakat emas, men berdim, dedi. Ko'ngilli yigitlar bilan ko'ngilsizliklar yuz berishi mumkin edi. Lekin Corleone o'g'lini kechirgandan keyin o'z doniga va o'zlariga nisbatan burchi nimadan iborat ekanligini noto'g'ri tushungan, ona suti og'zidan ketmagan anavi yigitchalarni ham kechirishi kerak edi. Ikkinchi jahon urushi oxiriga kelib, Don Corleone o'zi mansub bo'lgan olam talablari o'zgarayotganligini, boshqa tashqi dunyo talablariga zudlik bilan moslashish kerakligini tushunib qoldi. U hech qanday zarar ko'rmay bunga erisha olishiga ishonch hosil qildi. Bunday ishonchni u hayotning o'zidan oldi. O'zi boshidan o'tkazgan ikki voqea ana shunday xulosaga kelishiga sabab bo'ldi. Ko'p yillar oldin u bu sohada endi ish boshlayotgan paytda bolalikdagi do'sti, novoxonada yordamchi bo'lib ishlayotgan va uylanishga tayyorgarlik ko'rayotgan Nazorin yordam so'rab kelib qoldi. U yaxshi italyan oilasidan chiqqan halol qiz, qallig'i bilan birga maoshidan ozgina-ozginadan pul jamg'arib qo'yardi. Ular 300 dollar jamg'arishdi. O'sha davr uchun bu katta pul edi. Qallig'i ikkalasi pulni hamyonga solishib, odamlar tavsiya qilgan mebellar bilan savdo qiluvchi ko'tarafurush oldiga borishdi. Ko'tarafurush ularga odmigina uychalarni jihozlash uchun mebellar tanlashga ruxsat berdi. Nazorin qallig'i bilan ertadan kechgacha mebellar qalashtirib tashlangan omborxonada yurib, mebel tanladi. Keyin ko'tarafurush ulardan peshona teri qilib topilgan ona sutiday halol 300 dollar pulni oldida kissasiga solib qo'ydi va bir hafta mobaynida mebelni Nazorin ijaraga olgan uyga yetkazishadi deb va'da berdi. Biroq o'sha haftadayoq mebelchining firmasi sindi. Hech bo'lmaganda qarz bergan odamlarning bir qismi bilan hisob-kitob qilish maqsadida mebellar qalashtirib tashlangan ulkan omborxona muhrlab qo'yildi va undagi jihozlar ro'yxatga olindi. Ko'tarafurush qarz berganlarga musht to'laytirib dag'dag'a qilish, nafratlarini havoga to'kib sochish erkini berib g'oyib bo'ldi. Ulardan biri bo'lgan Nazorin yuristga murojaat qildi. Yurist sud hamma qarz berganlarning da'volarini qanday hal qilish to'g'risida qaror chiqarmaguncha hech bir ish qilib bo'lmasligini aytdi. Buning uchun ehtimol 3 yil vaqt ketar. O'shanda ham Nazorin ko'tarafurushga bergan 300 dollarining har bir dollari hisobiga 10 sentdan haq olishga erishsa, yaxshi ish bo'ladi. Vito Corleone bu voqeani ishonmasdan, iljayib o'tirib eshitdi.
qonunni oyoq osti qilib bunday talonchilikka yo'l qo'yilishi mumkin emas. Ko'tarafurush salobati jihatidan ba'zi bir saroylardan qolishmaydigan shaxsiy uyda yashar. Mehmonlarni Long Islanddagi mulkida qabul qilar. Hashamatli mashinada sayr qilib yurar. Bolalari kollejda o'qishar edi. Shunday odam bechora Nazurining 300 dollarini osongina cho'ntakka urib, garchi puli to'lab qo'yilgan bo'lsa ham, unga mebel bermayotgan bo'lishi mumkinmi? Har ehtimolga qarshi Vito Jinko Abbandandoga Jinko Pura kompaniyasi ishlari bilan shug'ullanuvchi yuristlar yordamida ahvolni tekshirib ko'rish to'g'risida topshiriq berdi. Xo'sh, nima bo'ldi deng? Yuristlar Nazorining gaplari to'g'ri ekanligini tasdiqladilar. Ko'tarafurushning hamma mol-mulki xotini nomiga rasmiylashtirilgan ekan. Mebel sotuvchi firma korporatsiyasiga qarashli bo'lib, ko'tarafurush shaxsan javobgar emas ekan. To'g'ri, u sinishini bila turib, Nazorindan pul olib pastkashlik qilibdi, lekin hamma har qadamda shunday qiladi. Qonun jihatidan qaraganda bu borada hech qanday yordam berib bo'lmaydi. Albatta, bu ko'ngilsizlik osongina bartaraf etildi. Don Carleone kansigliori Abbandandoni ko'tarafurush bilan gaplashib kelishga jo'natdi. Zirak savdogar xuddi kutilganidek qaysi tomondan shamol esayotganini darhol ilg'ab oldida, mebelni egasiga yetkazib berish tashvishiga tushib qoldi. Lekin yosh Vito Carleone uchun bu juda katta saboq bo'ldi. Ikkinchi voqea uning ongida yanada chuqurroq iz qoldirdi. 1939-yilda Don Carleone oilasini shahar tashqarisiga ko'chirishga qaror qildi. Har qanday ota singari u ham farzandlari yaxshiroq maktablarda o'qishini, o'zlariga munosib o'rtoqlar topishini orzu qilardi. Bundan tashqari, uni shahardan tashqaridagi uylarning tarqoqligi, qo'shning kimligini, nima ish qilishini bilishing shart emasligi qiziqtirardi. U Long Beach shahrining parklar joylashgan mintaqasidan yer uchastkasi sotib oldi. Hozircha bu yerda 4 ta yangi qurilgan alohida uy bor edi. Lekin yana yangi uylar qurish uchun yer to'lib toshib yotgandi. Sonya Sandroga nikohlab qo'yilgandi. To'y yaqin edi. Uylardan biri unga berildi. Yana biri Donning o'ziga ajratildi. Uchinchisini Jenko Abbandando oilasi bilan egalladi. 4-chi uy hozircha bo'sh edi. Ular yangi joyga ko'chib kelishgandan keyin bir hafta o'tgach, park xiyobonining halqa yo'liga yuk mashinasi kelib to'xtadi. Undan ishchi jomakor kiyib olgan 3 kishi tushdi. Ular o'zlarini Long Beach shahri hududida isitish tarmog'i holati uchun javobgar bo'lgan texniklar deb tanishtirishdi. Donning shaxsiy muhofazasidagi yosh soqchi ularni bu qozonxonaga boshlab kirdi. Donning o'zi, xotini va Sonya bilan birga dengizning sho'r havosidan nafas olib sayr qilib yurardi. Shaxsiy soqchi chaqirib kelgandan keyin Don Carleone qattiq norozi bo'ldi. Brigadaning xuddi saralab olingan semiz ayg'irlarga o'xshagan har 3 a'zosi bu qozon oldida kuymalanishardi. Qurilma qismlarga ajratilib, maydalanib tashlangan detallar yerda sochilib yotardi. Ishchilarning kattasi davangirday baquvvat yigit e'tirozga o'rin qoldirmaydigan qilib. Qozoningiz hech baloga yaramaydi, dedi. Agar xohlasangiz yig'ib sozlab beramiz. Xizmatiga 150 dollar to'laysiz. Yangi detallar qo'yamiz. Bu texnik qarov hisoblanadi. Unga alohida to'laysiz. U cho'ntagidan qalin qog'ozga o'ralgan yorliq oldi. Mana bu yerga muhr bosiladi. Shundan keyin inspektsiyada sizni hech kim bezovta qilmaydi. Don ishini tashlab, oilasini ko'chirib keltirganidan, yangi joyda o'rnashib olish taraddudida yurganidan keyin bir hafta o'tgach, buning ustiga ishni birmuncha sog'inib qolgan paytda bunday voqeaning yuz berishi qiziq edi. So'zlarini qo'pol tarzda buzib, odatda u ozmos farq qiluvchi talaffuz bilan gapirardi. So'radi: "Agar to'lamasam, isitish masalasi nima bo'ladi?" Ishchilarning kattasi yelka qisdi. "Ishni shu holda tashlaymiz-da, yash qoling deb xayrlashib ketaveramiz." U qozonxonada sochilib yotgan qismlarni ko'rsatdi. Don itoatkorona ovoz bilan: "Shoshmanglar, men borib pul olib kelay", dedi. U boqqa chiqib Sonyaga: "Menga qara, qozonxonada montajchilar ishlashyapti. Ularga nima kerakligini tushunmadim. Borib gaplashib ko'r", dedi. Hazilku o'z yo'liga ya, lekin u o'g'lini o'ziga o'rinbosar qilib tarbiyalash niyatida edi. Biror odamni rahbarlik lavozimiga ko'tarmoqchi bo'lganda, uni qayta-qayta sinab ko'rish kerak. Sonya tanlagan usul otasiga uncha ma'qul bo'lmadi.
U o'ta qo'pol, dangalchi edi. Unga sitsiliancha nazokat yetishmasdi. Sonni qilich tarafdori emas, to'qmoq tarafdori chiqib qoldi. Sonni brigadirning talabini eshitib, darhol har uchalasiga to'pponcha o'qtaldi va shaxsiy soqchiga ularni qattiq kaltaklashni buyurdi. Keyin ishchilarni qozonni yig'ib, binoni tozalab qo'yishga majbur qildi. U ishchilarni tintib chiqdi. Ular haqiqatdan ham Suffolk okrugida joylashgan uy-joylarning injenerlik jihozlarini takomillashtirish bo'yicha kompaniyasida xizmat qilisharkan. Sony kompaniyaning egasi kimligini so'rab bilib oldida, keyin uchalasini tashqariga yuk mashinasi turgan joyga haydab chiqardi. "Qaytib bu yerda qoralaringni ko'rmayin", dedi ularga. "Uchalangning kallangni olib itlarga tashlayman." Bunday tovlamachilik ham qonun doirasida yuz berayotgandi. Don Corleone'da chuqur ta'sirot qoldirgan narsa shu edi. Har bir odamning qobiliyati, layoqatiga qarab, uning jamiyatdagi o'rni belgilanadi. Baqqollik do'konidan chiqqan halol yigitchaning yo'li ham ana shunday boshlangandi. U jamiyatdan o'z o'rnini topib olishi va mustahkam o'rnashib qolish sari qadam qo'ygandi. Ikkinchi jahon urushi tugab, turk Salotso bitimni buzib, Don Corleone davlatini urushga giriftor qilib, uning o'zini kasalxona karavatiga mixlab qo'yganiga qadar u Long Beach shaharchasi yaqinida ana shu tarzda yashab, davlatini mustahkamlash, uning chegaralarini kengaytirib borish bilan mashg'ul edi. 4-qism 15-bob. Markazdan uzoq ovloq joydagi Nyu-Gempshir shaharchasida eng kichkina voqea ham odamlar e'tiboridan chetda qolmaydi. Biror voqea yuz bergudek bo'lsa, uy bekalari darhol derazadan boshlarini chiqarib, bir-birlariga xabar beradilar. Mudrab o'tirgan do'kondorlarning darrov ko'zi ochiladi. Adamslar uyi oldida Nyu-York nomeriga ega bo'lgan qora mashina kelib to'xtaganidan sanoqli daqiqalarda hamma xabar topdi. Avlod ajdodi shu ovloqda yashab kelayotgan, bekorga dorilfununda o'qimayotgan Key Adams ham yotoqxonasi derazasidan boshini chiqarib tashqariga qaradi. U imtihonlarga tayyorlanayotgandi. Ovqatlanib olish uchun pastga tushmoqchi bo'lib turganda, begona mashina e'tiborini jalb etdi va mashina ularning uyi oldiga kelib to'xtaganda, nima uchundir taajjublanmadi ham. Mashinadan novcha to'lidan kelgan ikki yigit tushdi. Odatda kinofilmlarda gangsterlarni ana shunday qiyofada tasvirlashardi. Key ana shunday o'y bilan ularni eshik oldida hammadan ilgari kutib olish maqsadida zinapoyadan g'izillab pastga tushdi. Key ular Mike yoki uning qarindosh urug'lari oldidan kelganiga shubha qilmagandi. Shuning uchun mehmonlarni ota-onalari bilan o'zi tanishtirmoqchi bo'lgandi. Yo'q. U Mike'ning do'stlardan uyalishni xayoliga ham keltirmagandi. Shunchaki uning ota-onalari eskichi odamlar. Yangi Angliyada tug'ilib o'sgan tup yankilar bo'lganligi uchun bunday shubhali odamlar bilan qanaqa tanishligi borligini tushunmasliklari mumkin. U ayni qo'ng'iroq chalingan paytda eshik oldiga yetib keldi va onasiga "O'tiravering, o'zim ochaman" dedi-da eshikni ochdi. Ostonada ikki mehmon turardi. Ulardan biri xuddi gangsterlar to'ponchasini olayotgandagiga o'xshab, ko'krak cho'ntagiga qo'l soldi. Key buni kutmaganidan sekin voylab yubordi. Lekin erkak cho'ntagidan charm muqovali daftarcha chiqardi va uni qo'l uchida siltab ochdi-da, Keyga guvohnomasini ko'rsatdi. "Jon Phillips, Nyu-York shahar politsiya boshqarmasidan. Qidiruv agentiman", dedi u. Sonni bu doirang, etik moyi kabi qop-qora qoshli hamrohi tomon bosh siltab, "Mening xodimim, agent Siriani", dedi. "Siz esa Miss Key Adamssiz, to'g'rimi?" Key indamasdan boshini egdi. "Michael Corleone to'g'risida ikki og'iz gaplashib olish uchun kirishga ruxsat bersangiz", dedi Phillips. Key o'zini chetga olib, ularni uyga kiritdi. Shu payt yon tomondagi xonaga olib kiruvchi yo'lakda otasi ko'rindi. "Nima gap, Key?" so'radi otasi. Sochlari oppoq, qotmadan kelgan salobatli bu odam mahalliy baptistlar jamoasining pastorigina emas, shuningdek, ruhoniylar davrasida bilimdonligi bilan ham mashhur edi.
Кей отасының кимлігіні толық аңлап еткен ман дейшке жүрәт ет олмасты. Көпінші оны түшін олмастан хайран болып қолады. Лекін отасы үнчәлік қызықарлы адам болмаса қам, оны яқшы көрішіні білерді. Ата бола хеч қачан сырлашкен емасты, бірақ Кей отасыға ішонарды, шының үчін қолік білен. Нью-Йорктан полициядан келішіпті. Таныш бір студент хақыда менден базы бір нәрселеріні сорашмақчы, деп жавап берді. Мистер Адамс таҗубланмады. Шундаймы? Балки менин хонамга кирәрсезләр, диде у. Агент Филипс ихтиёткорлык белән: "Без кызыгыз белән ялгыз гаплашмакчы идек", диде. Мистер Адамс хушмомлылык белән этироз белдерде. "Буны кей өзе хал кылады дип уйлыйман. Кайсынысы сеңге көпрәк макул, кызым? Бу җаноплар белән ялгыз өзең гаплашасаңмы яки менин алдымда гаплашканың яхшымы? Балки Ойынның алдыда гәпләшәрсәм. Кей баш чайқады. Яхшысы бір өзім гәпләшәмәм. Менің ханам сізләрнің ықтиярыңызды, деді мистер Адамс Филипске. Кейім біз білән нонштақла сізләрмі? Мехмалар минәдарчілік білдіршіп тәкіліфіні рәд етішді. Кей уларны отасының ханасыға башлап керді. Иккері мехман кушетканың бір четіге аманаткені отырышды. Кей отасының кейін чарым креслосыға беймалал жайлашып алды. Сұхбатны Филипс бошлады. Мисс Адамс, сіз тасадыфан кейінгі үч хафта мобайныда Майкл Карлеоне білен үчірешкеніңіз йоғмыды? Яки, иқтимал үнден мактуб алгендірсіз? Савалдан у дар халы құшыор тартты. У үч хафта алдын Нью-Йорк полициясының капитаны ва наркотик моддалар білен савда қылучы Виргилий Салоцу сымли контрабандист өлдіріп кетіргелігі хақыда Бостон газеталары кәтті умуми сарлафқалар асыда хабар басып шықаргеніні көргенді. Газеталарда бу Карлеонелер айласы хам аралашып қалген яшырын ұрыш операциялардан бірі екелігі хақыда язылгенді. Кей баш чайқады. Йоқ, біз ахыргі марта у касалханаге, атасының алдыге баргенде, тахминан бундан бір ай ілгері учрашкендік. Кінчі агент чорт кесті. У учрашудан біздің жүді яхшы хабарымыз бар. Сіздан шындан кейін учрашмадыңгізмі, деп сорайапмыз. У хақта хат хабар алмадыңгізмі? Йоқ, деді кей. Филипс вазмін ахангда хушмамлалік білен. Агер харқалда қандайдыр йол білен алақа бағылап түрген болсангіз, бізні хабардар қылгеніңіз мақұл. Майкл Карлеоне білен сұхбатлашып алсак, жүді яхшы боларды. Бірақ сізні ойоқлантырып қойшым керек. Агер у білен алақа қылсангіз, ота ағыр вазиетке түшіп қалшыңгіз мүмкін. Сіз үнге көрсетадыген харқандай йордам, жидді көңгілсізліклерге сабап болады. Кей уларге джим қарап отырып алды. Неге үнге йордам бермасылгім керек? Біз тұрмыш құрмақшымыз. Тұрмыш құрадыған адамлар бір-бірге ярдамләшілері керек. Агер ярдам берсәңіз, жинаятның іштіракчісі болып қаласыз. Сізнің қалығыңызны полиция үзілі әпті, чүнкі о қатырлық қылген. Нью-Йоркта полиция капитанына, шүніндек капитан білен үчірашуға келген айғақшыны атып олдырген, деп жавап берді Сириани. Біз ұлардың Майкл Карлеоне отқалығы торысыды анық малыматларға егеміз. Кей бу гепларге ишонмастан меҳмонларни масхара қилгандай пиқиллаб кулди. Бу полиция айғоқчиларга таъсир қилганлигини сезиб қолди. Нималар деяпсиз? Наҳотки Майклнинг қолидан одам ўлдириш келса. У ҳеч қачон одам ўлдирмайди. У оила аъзолари ўртасида ҳам ола қарғага ўхшаб ажралиб туради. Біз Майклнинг синглисининг тўйига борганимизда қариндош уруғлари у билан худди менга, яъни бегона одамга муомила қилгандай муомила қилишди. Бу яқол көрініп тұрды. Агер у хазір хақиқаттан хам яшырынып юрген болса, бей худа шау-шудан, уның намы газеталарда басылышыдан қачып, яшырынып юрупті. Майкл жинаячы емас. Мен уны яшы көраман. Уны хеч кім мен чалік білмайды. У жуда халал адам. Хеч қачан қатылліктай паскашлікке бармайды. Майкл Карлеоне хар қандай майда чуда ішлерді хам қанунге руая қылады. Мен бұрар марта уның ялған кепіргеніні ісле алмайман. Филипс мұлайымлік білен сорады. Оны көптен бері білесіз мұ? Бір елден көпірақ болды танышкенімізге, деді кей. О, полициячілер бір-бірге қарап күлімсірап қойшкенінің сабабына түшінмады. Көрінішіден сізні баз бір нәрселерден хабардар қылып қойсак, зарар қылмайдыгенге оқшайды, деді Филипс. Оша күні кеч көрін,
u sizning oldingizdan chiqib kasalxonaga borgan. U yerdan ketayotib kasalxonaga xizmat burchi taqozo bilan kelgan politsiya kapitani bilan aytishib qolgan. Kapitan bilan mushlashmoqchi bo'lgan, lekin yaxshigina ta'zirini yegan. Aniqroq qilib aytganda, uni urib jag'ini sindirishgan, 5 ta tishini to'kib tashlashgan. Og'aynilari uni Long Beachga, Corleone'ning uyiga olib ketishgan. Ertasi kuni kechqurun u bilan mushlashgan kapitanni otib ketishgan. Michael Corleone esa g'oyib bo'lgan, yashiringan. Bizda o'zimizning axborot manbalarimiz, ayg'oqchilarimiz bor. Ularning hammasi bir og'izdan bu Michael Corleone'ning ishi deyishyapti. Biroq sud uchun bu dalil bo'la olmaydi. Qotillikning guvohi bo'lgan ofitsiant Michaelni suratidan tanimadi. Balki o'zi bilan uchrashsa tanirmidi? Salotsoning haydovchisi qo'lga olindi, biroq u gapirishdan bosh tortyapti. Agar Michael Corleone qo'lga tushishini ko'rsa, ehtimol hammasini gapirib bergan bo'larmidi? Bizning odamlarimiz ham, FBRning odamlari ham hamma uni shuning uchun qidiryapti. Lekin hozircha biror natija yo'q. Balki biror xabar toparmiz deb o'ylab bu yerga kelgandik. Key sovuqqina qilib, bu gaplarning birortasiga ham ishonmayman, dedi. O'zining esa yuragi orqasiga tortib ketdi. Chunki politsiyachilar Michaelning urib sindirilgan jag'i to'g'risidagi gapni mukammal tafsilotini to'qib chiqarishlari mumkin emasdi. Mayk jag'ini sindirgan odamni o'ldirishi esa boshqa masala edi. Xo'sh, agar Michael qayerdaligini bilsangiz, bizga xabar berasizmi? So'radi Phillips. Key bosh chayqadi. Ikkinchi ayg'oqchi Siriani bachkanalik bilan. U bilan yashaganingiz bizga sir emas, dedi. Mehmonxonalarda ro'yxat kitoblari bor, guvohlar bor. Agar bu haqda biz beixtiyor gazetachilarga chipishtib qo'ysak, adajoningiz, oyjoningiz qanday ahvolga tushishlarini bilasizmi? Hurmatli, izzatli, e'tiborli odamlarning qizi gangsterlar bilan o'ralashib yursa, gap shu, yo bilgan hamma narsangizni to'kib solasiz yoki hozir otangizni chaqirib, bor haqiqatni yuziga aytaman. Key hayron bo'lib unga qarab turardi. Keyin o'rnidan turib eshik oldiga keldi va uni ochdi. Otasi trubka tutatib mehmonxona derazasi oldida turardi. U otasini chaqirdi. Dada, bu yoqqa qarab qo'ying. Mr. Adams qiziga kulib qaradida u tomon yurdi. U xonaga kirarkan qizining belidan ushlab politsiyachilar oldiga keldi. Qulog'im sizda, janoblar. Ularning ikkalasi ham jim bo'lib qolishdi. Shunda Key ularning ikkinchisiga qani boshlang. Bor haqiqatni dadamning yuziga ayting, dedi. Siriani qip-qizil bo'lib ketdi. Mr. Adams, men hozir sizga aytadigan gap qizingizning foydasiga bo'ladigan gap. Qizingiz qotillik qilgan, politsiya ofitserini otib o'ldirgan bir bezori bilan o'ralashib yuribdi. Men agar u bizga yordam bermasa, katta ko'ngilsizliklarga duchor bo'lishi to'g'risida ogohlantirdim xolos. Lekin qizingiz bu ish qanchalik jiddiy ekanligini tushunmayapti shekilli. Balki u sizga quloq solar. Bu gaplarga ishonib bo'lmaydi, dedi Mr. Adams bamayli xotir. Siriani tumshug'ini oldinga chiqardi. Qizingiz Michael Corleone bilan 1 yildan ortiqroq vaqtdan beri uchrashib yuribdi. Ular mehmonxonalarda juda ko'p marta birga tunab qolishgan. Ro'yxatnomalarda er-xotin sifatida qayd etilgan. Hozir Michael Corleone'ni qidiruv e'lon qilingan. U politsiya ofitserining o'ldirilganligi to'g'risidagi ish yuzasidan ko'rsatma berish kerak. Sizning qizingiz esa bu vazifani yengillatishi mumkin bo'lgan ma'lumotlar berishdan bosh tortyapti. Bor gap shu, sizningcha bu gaplarga ishonib bo'lmaydi, lekin men har bir so'zimni isbotlab berishim mumkin. Men, sir, sizning gaplaringizning to'g'riligiga shubha qilayotganim yo'q, dedi muloyimlik bilan Mr. Adams. Boshqa narsaga, qizimni katta ko'ngilsizliklar kutayotganligiga ishonish qiyin. Faqat agar siz uning otaning yuzida shubhalanish ifodasi paydo bo'ldi. Nima edi? Ha, gumonasi bor deb aytmayotgan bo'lsangiz. Key otasiga qararkan ko'zlari kosasidan chiqib ketay dedi. U otasi g'azillashayotganini tushundi, lekin nahotki otasi hozir eshitgan gaplarga shunchalik beparvo bo'lsa.
Mr. Adams keskin davom etdi. Shunga qaramasdan ishonchingiz komil bo'lsin-ki, sizni qiziqtirayotgan yigit keldi deguncha men darhol ma'murlarga xabar beraman. Qizim ham shunday qiladi. Endi ma'zur tutasiz, biz nonushta qilishimiz kerak. U mulozimat bilan ayg'oqchilarni ko'chagacha kuzatib qo'ydi va ularning orqasidan eshikni nazokat bilan, lekin qattiq yopdi. So'ngra Keyning qo'lidan ushlab, uyning ichkarisiga oshxona joylashgan qismiga yetakladi. Yur, nonushta qilaylik. Oying bizni kutib qoldi. Key oshxona tomon yurarkan, hozirgina bo'lib o'tgan voqealardan, otasi bu voqealarni so'rab surishtirib o'tirmaganidan to'lqinlanib, ko'zlariga yosh to'ldi. Kelgan odamlarning kimligi to'g'risida otasi ogohlantirib qo'ygan bo'lsa kerak, oyisi og'iz ochmadi. Key stolga kelib o'tirdi. Oyisi indamasdan uning oldiga ovqat qo'ydi. Keyin o'zi ham o'tirdi. Otasi boshini egib ibodat qildi. O'rta bo'yli, to'lidan kelgan Mrs. Adams har doim yaxshi kiyinib, taranib, yasanib orasida bo'lib yurardi. Key onasining biron marta ham palapartish bo'lib yurganini ko'rmagandi. Eriga o'xshab, u ham qizini ortiqcha erkalab, popalamasdi. Uncha yaqin tutmasdi. Hozir ham shunday qildi. Key, kel. Qo'y endi behuda qayg'uraverma. Bularning hammasi sening xafa bo'lishingga arzimaydigan narsalar. Nima bo'lganda ham har holda yosh yigit, dardmut talabasi, shunday yigitning jirkant ishlariga aralashib yurganiga aql bovar qilmaydi. Key hayron bo'lib boshini ko'tardi. Maykning dardmutni o'qishini sizlar qayoqdan bilasizlar? Mrs. Adams g'urur bilan dedi. Siz yoshlar hamma narsani sir tutishni yaxshi ko'rasizlar. Biroq kimni aldamoqchi bo'lasizlar? Hayronman. Uning kimligini, qayerda o'qishini boshidayoq bilganmiz. Ammo o'zing gap ocharmikansan deb bu mavzuda og'iz ochishni lozim topmadik. Axir qayoqdan bilasizlar? Otasi uning Mike bilan birga tunab yurganini eshitgandan keyin Key otasining yuziga qarashga uyalardi. Xatlarini ochib o'qiganmiz albatta, dedi otasi kulib. Biroq Key boshi quyi solingani uchun kulib gapirganini ko'rmadi. Qattiq xafa bo'lganidan, jahli chiqqanidan Key bo'g'ilib qoldi. Endi u otasining yuziga tik qaradi. Otasining qilmishi u qilgan gunohdan uyatliroq edi. Key otasining shunday qilishiga bir umr ishonmagan bo'lardi. Yolg'on. Siz xazlashyapsiz. Bu ishga qanday qilib qo'lingiz bordi? Mr. Adams muloyim tabassum bilan dedi. Ikki gunohdan qaysi biri og'irroq ekanligini. Senga kelgan xatlarni o'qishmi yoki mening yakkayu yagona qizim og'ir ahvolga tushib qolayotgan bir paytda bundan bexabar qolishmi? Shundan yengilini tanlab oldim. Mrs. Adams qaynatib pishirilgan tovuq go'shtini chaynarkan, "Sen qizim yoshingga qaraganda hali ham o'ta soddasan," dedi. Biz buni hisobga olishimiz, ishlaringdan xabardor bo'lib turishimiz kerak edi. Sen esa lommim demading. Yaxshiyamki, Michaelning o'ldim, kuydim deb his tuyg'ularini ochiq-oshkora yozadigan odati yo'q deb o'yladi birinchi marta Key. Yaxshiyamki, Key yozgan xatlar ota-onasining qo'liga tushmagan. Uning qanday oiladan ekanligini eshitib, talvasiga tushib qolasizlar deb qo'rqib aytmagandim. Biz rostdan ham es-hushimizni yo'qotayozdik, dedi Mr. Adams. Darvoqa, Michael qayerda ekanligidan xabar bergani yo'qmi? Key bosh chayqadi. Uning aybdorligiga ishonmayman. U ota-onasi bir-biri bilan ko'z urushtirib olganini sezib qoldi. Agar u aybdor bo'lmasa, shunga qaramasdan g'oyib bo'lgan bo'lsa, demak buni sal boshqacharoq tushunish kerakmikin? Avval Key hech narsaga tushunmadi. Keyin o'tirgan joydan sakrab turdi-da, xonasiga yugurib chiqib ketdi. 3 kundan keyin Key Adams Carleone'ning Long Beach shahri yaqinidagi bog' hovlisi yonida taksidan tushdi. Oldindan qo'ng'iroq qilib qo'yganligi tufayli uni kutishayotgandi. Eshik oldida Tom Hagen kutib oldi. Keyning yuragi shu etib ketdi. U Hagenning hech narsa aytmasligini bilardi. Mehmonxonada unga choy tutishdi. K
Кей уйда қандайдыр бегені адамлар юргеніні көрді, бірақ Сонни көрінмасты. О, Том Хейгендан шартта сорады. Майкның қайырдалығыны білмейсіз ма? О, білен қандай бағлансам болады. Айты бері алмайсіз ма? Хейген ойланып отырмастан дархал шундай деді. Біз Майклның сақ саламатлығыны біламыз, бірақ хазыр қайырдалығы намалым. Анавы капитанны отып қойышкеніні ештікенден кейін айыбны менге тонкешады деп қорқан. Шундан овлақ-рақ жойда яшырынып, отырып тұрышке қарар қылген болса керек. Менге икі айлардан кейін қайырды екелігі тоғырсыда хабар берішін айтышты. Хейген кейге ілгерден пұқты ойлап, таярлап қойылген, қалбакілігі ачық айдын көрініп тұрген жавапны айтты. Начара, шунысыге хам рахмат. Нама, анавы капитан оның жағыны ұрып сындыргенлігі раст ма? Раст болса керек деп қорқаман. Деді Том. Лекин Майкл бұның үшін оч оладыгенлерден емас. Шанчым камыл ки, бұның қатылыкке хеч қанақа дақлы йоқ. Кей сумкачасын ачып, ұндан конверт чықарды. Усыз білен алақа бағлагенді, шу хатны беріп қоя алмайсыз ма? Хейген баш чайқады. Агер бұ хатны үнге еткізіп бераман деп қолыңгіздан алсам, ва агер сіз бұ хақта сутке көрсетма берсангіз. Суд... Мен хат еткізіп бермақшы болген адамның қайырдалығыны білішім тоғырсыда қоласа чықарады. Күтіп түрін, шашылышның нама керегі бар. Тез орада қайырдалығы тоғырсыда хабар берішіге шубхам йоқ. Кей стакандаге чайны ічіп түгетті де орнадан түрді. Хейген оны дахлызге күзатып барды. Бірақ о ешкіні ачкен хам еді ки, көчеден қара кейінген, бойы пастырақ, толадан келген айол кірді. Кей айолны таныды. У Майклның онасы еді. Кей үнге қолыны ұзатты. Күніңіз қайырлы болсын, миссис Карлеоне. Тынчы отырыпсыз ма? У кішкіне қара көзлеріні дару Кейнің башыдан ояға кәче үгіртіріп чықты. Бұдай рәң, әжім басқан чехрасыге сәмімі табассум үгірді. Майклның қалығы кү? Миссис Карлеоне күчілі итальянчы талапуз білен гепірар. Кей үнің гепләріге зорға түшінерді. Ovqatlanding mi? Key ovqatlanmoqchi emasligini aytmoqchi bo'lib, "Yo'q", dedi. Lekin Missis Carleone Tom Hagenga gina qilib italyanchilab qattiq koyidi. "Bechora qizni bir piyola qahva bilan mehmon qilishga yaramadingmi? Noinsof, uyatsiz", dedi va issiq, ancha keksa ayol uchun ta'ajjublanadigan darajada kuchli qo'llari bilan Keyni qo'lidan tortib oshxonaga yetakladi. Қақвай чесан, ауқатланасан, кейін үйінге еткізіп қойшады. Көхліккені қыз екенсан, поездларды санқып юрсан, яқшы болмайды. О, кейіні ұтқазды да, ел өлекей пальто ва шляпасыны ечіп, стулге ташлады ва плита алды да күймеліні башлады. Орадан 2 минут хам өткені йоқ, стул үстіге нон пішлақ келдіріп қойды. Плита да бұқырлап қақва қайны башлады. Кей үйеліп, Майк хақыда бұрар хабар ештар мекен мән деп келгендім, деді. Хеч нәрседан хабарым йоқ. Мистер Хейген оның қайырдалығыны хеч кім білмайды. Озы хабар бергінші күтіш керек депті. Хейген шашылып, ойы, хазырче фақат шуларыны айтыш мүмкін халас, деді. Миссис Карлеоне оңге наразы болгенде қарап қойды. Халі менге ақыл өргетмақшы болепсам. Худо ўзи кечирсин, менга ҳатто эрим ҳам ақл ўргатмаган, деди. Кейин чўқиниб олди. Мистер Карлеонининг соғлиги яхшими? Сўради Кей. Тузик, аста-секин соғаяпти. Шу ҳолнинг юз беришигаки йўл қўйибдими? Бу чол қариб ақли камайибди, деявер. У бармоқларини букиб аста бошига уриб қўйди. Кейин у косачага қаҳва қўйди. Кейни нон ва пишлоқ билан меҳмон қилди. Қақва ічі болынгач, миссис Карлеоне Кейнің қолыны кәфтлері арасыға алып, мұлайымлік білен. Майк сенге хат хам язмайды, хабар хам бермайды, деді. Сен үйінге, ата онайны алдыға барып, яқшы егіт тапып, күйеуге чық. Кей сүмкечестен хат чықарды. Шу хатны менің намымдан үнге жонатып ібар алмайсыз ма? Айол хатны алып, Кейнің бетлерін сылады. Албатты жонатаман. Ташвишланма. Хейген етраз білдірмақшы болгенді, о итальян тілі де қаттық бір нәрсе деді.
Keyin Keyni eshikkacha kuzatib chiqdi. Ostonada Keyning yanog'idan tezgina o'pdi-da, "Maykni unut. U endi senga munosib emas," dedi. Uy oldida mashina turar. Unda ikki kishi kutib o'tirardi. Ular Keyni Nyu-Yorkka, mehmonxonaning eshigi oldigacha yetkazib qo'yishdi. Butun yo'l davomida chulq etishmadi. Key ham jim keldi. Key o'zi sevgan odam ehtiyotkor, beshafqat qotil degan fikrga ko'nikishga urindi. Buni eng pishiq va ishonchli manbadan, uning onasidan so'rab bilib olgandi. Ikkinchi yo'l tugadi. Mario Puzo, cho'qintirgan ota yoki mafiya sardori. Roman. 9-chi kaseta, 1-chi yo'l. 16-chi bob. Карло Риццининг хамма нарсадан кўнгли совиди. Ширин орзулар билан Карлеонилар оиласига куёв бўлса-ю, уни Манхаттандек расво жойнинг расво бир бурчагига букмекер қилиб қўйишса. Бу итга суяк ташлаган билан баравар эди. Карло эса ахмоқ бўлиб, Лонг-Бич яқинидаги алоҳида уйлардан бирига умидвор бўлганди. Дон хоҳлаган вақтида у ерда яшаётганларни ҳайдаб чиқаради деб ўйлаганди. Уни ҳам ўзиникилар қатори ёнига олиб, тор доирадаги ишлардан хабардор қилади, одамлари билан таништиради деб ишонганди. Дон эса унга нисбатан адолатсизлик қилди. Буюк Донмиш. Карло Ритси лабини буриб масхара қилди. Yoshini yashab, oshini oshab bo'lgan bu yaramas chol uni ishi yurishmagan bezorini ko'chaga tashlab ketganday tumonat odam ichiga tashlab qo'ydi. Miyasi achigan chol oyoq-qo'lini uzatib yuborsa qanday soz bo'lardi. Bir paytlar Sonni Karloning og'aynisi edi. Agar u oila boshlig'i bo'lib qolsa, unga ham yog'liroq joylardan biri tegib qolishiga umid qilsa bo'ladi. Карло қаҳва қуяётган хотинига қараб турарди. Шу пайт хотини кўзига жуда ҳам хунук, бесонақай кўриниб кетди. Ё алғазар. Келиб-келиб ҳаётини шу тасқара билан боғладими? Уйланганига ярим йил бўлгани йўғу, тарваққайлаб симириб кетди. Ўзи Шарқий штатдан чиққан хотинлар ҳеч қачон италиялик аёллардай қадди басти чиройли бўлмайди. У қолини чўзиб Коннининг тоғорадан кўпчиб чиққан хамирдай думбасини шапатлаб қўйди. Конни кулди. Карло ундан жиркангандай. Суқумга боқилган чўчқадан ҳам баттар семириб кетдинг, деди. У хотини хафа бўлиб автобурушганини, кўзи ёшланганини кўриб хурсанд бўлди. Буюк Доннинг қизи бўлса нима бўпти? Ҳозир унинг хотини, шахсий мулки, хоҳлагандай муомила қилади. Карло қизини масхара қилаётганидан у шу дақиқада ўзига Дондан ҳам зўрроқ кўриниб кетди. Карло Ритси эринчоқлик билан қаҳвани секин ичди. Бу каталак унинг жонига тегган эди. У бундай каталакда яшашга ўрганмаганди. Невадада уйларни кенг қилиб қуришади. Бундан ташқари бутун шаҳар оралаб ишхонага бориш керак. Соат 12 га улгуриши лозим. Бугун якшанба. Иш бошидан ошиб тошиб ётибди. Устига устак бейсбол мавсуми авжи қизиган пайт. Баскетбол мавсуми ниҳоясига етмоқда. Кечки чавандозлик пойгаси ҳам бошланди. Орқа томондан келаётган куймаланиш овози хаёлларини чалғитди. Ўғрилиб қаради. Конни у жинидан ҳам ёмон кўрадиган, лекин Нью-Йорк шаҳридаги итальян хотинлари ўртасида расм бўлган модада ясаниб олган эди. Коннининг устидаги белбоғи бор, гулли, енглари бурмали шойи кўйлак уни 20 ёш катта қилиб қўйганди. "Ҳа, йўл бўлсин?" сўради Карло. "Лонг-Бичга, отамникига", деди Конни бепарволик билан. "Отам ҳали ҳам касалхонадан тушмабди. Мен ҳам олдида 1-2 кун қараб ўтиришим керак." Карло пайрахадай иловуллаб кетди. "Ҳа, демак оркестрга Сонни бошчилик қиляпти экан-да?" Конни хайрон бўлиб унга қаради. "Қаниқа оркестр?" Карло тутоқиб кетди. "Сен қотир қанжиқ, мен билан яна шунақа гаплашадиган бўлсанг, қорнингни ёриб ташлайман." Конни қўрқганидан орқасига тисарилди. Бундан Карлонинг баттарроқ ўти чиқди. Ўтирган жойидан шартта турди-ю, Коннининг юзига шапалоқ тортиб юборди.
Konnining yuzi shu onda loladay qizarib ketdi. Karlo yana 3 marta musht tushirdi. Konnining yuqori labi yorilib, qonab ketganini ko'rgandan keyingina o'ziga keldi. Labi yorilgani yaxshi bo'lmadi. Is qolmasligi kerak edi. Konni otilib yotoqxonaga kirdi-yu, eshikni yopib oldi. Karlo qulfning shiqirlaganini eshitdi. U mazah qilganday xoholab kuldi va o'tirib, qolgan qahvasini icha boshladi. Karlo ko'chaga chiqdi. Mashinasining oyna tozalagichi ostida qistirilgan qog'oz turardi. Bu ruxsat etilmagan joyda to'xtaganligi uchun to'lanadigan jarima qog'ozi edi. Yashil qog'oz, demak, 15 dollar. U qog'ozni mashinasining kabinasidagi sandiqchasiga tashlab qo'ydi. Sandiqchada bunaqa qog'ozdan bir to'pi qalashib yotardi. Endi uning kayfiyati a'lo darajada edi. Doim shunaqa bo'ladi. Taltayib ketgan yaramas xotinni xumordan chiqib kaltaklasang, darhol kayfiyating ko'tariladi. Bunday paytlarda Karleonelar uni kamsitishayotgani ham unutilganday bo'ladi. Birinchi marta urib Konnining ko'zini ko'kartirganida anchagacha ashinib yurgandi. Konni esa darhol ko'zini ko'rsatib, ota-onasiga shikoyat qilgani Long Beachga ketib borgandi. To'g'risini aytganda u qaytib kelguncha Karlo bo'laricha bo'lgandi. Lekin ajablanarlisi shundaki, u yuvoshib, itoatkor, mehribon italyan xotini bo'lib qaytib keldi. 2 hafta chamasi sir boy bermay yurdi. Nihoyat endi bunday hol takrorlanmasligiga ishonch hosil qildi shekilli, bo'lgan voqeani boshdan oyoq aytib berdi. Ota-onasi uni beparvolik, loqaydlik bilan kutib olishibdi. Hatto undan kulganday ham bo'lishibdi. To'g'ri, onasi qiziga sal achinibdi. Hatto otasidan Karlo Ritsi bilan gaplashib qo'yishni ham so'rabdi, lekin otasi rad etibdi. "Garchi Konni mening qizim bo'lsa ham", dedi otasi. "Endi u erining xotini. Men ularning o'rtasiga tusha olmayman. Hatto Italiya qiroli ham er-xotinning ishiga aralashmagan. Uyiga qaytib borsin va o'zini shunday tutsinki, eri urmasin. Siz o'zingiz hayotingizda biror marta oyimga qo'l ko'tarmaganmisiz?" dedi Konni alam bilan. Konni otasining erka qizi edi. Shuning uchun ham uning bunday cho'rt kesarligi uzrli edi. "Oying biror marta ham uradigan ish qilgan emas", deb javob berdi otasi. Onasi bosh qimirlatib ma'qullab kulib qo'ydi. Konni ota-onasiga to'yida sovg'a qilingan pulni eri tortib olganligini, nimaga sarflaganligi to'g'risida og'iz ochmaganligini aytib berdi. Otasi yelka qisdi. "Agar mening xotinim haddan ortiqcha ishlarni o'ziga ravo ko'radigan bo'lsa, men ham xuddi shunday qilgan bo'lardim." Shundan keyin Konni popugi pasayib uyiga qaytib keldi. Otasi uni juda yaxshi ko'rardi. Bu sovuqqonlik otasida qayerdan paydo bo'lganligini u tushuntirib bera olmadi. Biroq Don u o'ylaganday bag'ri tosh odam emasdi. U so'rab surishtirib deyarli 15 ming dollardan iborat to'y sovg'asini Karlo tungi barlardagi xotinlarga sarflab yuborganini aniqladi. U Ritsining totalizatoriga maxsus odamlar qo'ydi. Ular Karloning bukmekerlik lavozimidagi har bir qadamidan Heygenni xabardor qilib turishardi. Biroq Don uning ishiga aralashmadi. Xotinining aka-ukalari, qarindosh urug'laridan qo'rqadigan erdan nimani ham kutib bo'lardi? U er oilaviy burchini qanday ado etadi? Bu o'ta murakkab vaziyat. Shuning uchun ham qizining yonini olishga jur'at eta olmasdi. Lekin singlisining kaltaklanganini eshitib Sonya Corleone qattiq g'azablanganini, faqat shaxsan Donning o'zi tomonidan joriy qilingan, hatto Sonya ham inkor qila olmaydigan qatag'ongina uni qasos olishdan to'xtatib qolganligini eshitganida edi. Karlo Ritsi ham sal xovridan tushgan bo'larmidi? Aynan shuning uchun Sonni Ritsi bilan uchrashib qolishdan qochib yurdi. U o'ziga ishonmas, o'zini tutolmay qolishdan qo'rqardi. Mana, bugun ham o'ziga hech qanday xavf-xatar yo'qligiga ishonch komil bo'lgan Karlo Ritsi shunday ajoyib yakshanba kun tongida 96-chi ko'cha bo'ylab mashinada East Side tomon uchib borardi. U ikkinchi tomondan uyining oldiga Sonni Corleone'ning mashinasi kelib to'xtaganini ko'rmadi. Oila mulkidagi qarorgohini tark etgan Sonni tunni shaharda Lucy Mancini'nikida o'tkazdi. Hozir uyga ketayotgan yo'lda uni 4 shaxsiy soqchi, ikkitasi oldinda, ikkitasi orqada kuzatib borardi.
Uning miyasiga shaharga kelgandan keyin singlisiga uchrab o'tish va uni birga Long Beachga olib ketish to'g'risidagi fikr kelib qoldi. Carlo hozir East Side'da mazza qilib yuribdi. Xotinini mashinada yetkazib qo'yishga esa pulni ayaydi. Xassiz. Shunday bo'lgach, singlisini birga olib ketadi. Sonya hech qachon liftdan foydalanmasdi. U liftni qopqon deb bilardi. Shuning uchun zinapoyaning ikki bosqichini bir xatlab, sakkiz marshni tez bosib chiqdi-da, Konnining kvartirasi eshigi oldida to'xtadi. Marsh bu zinapoyaning ikki supa yoki qavat o'rtasidagi qismi. Eshikni chertdi. U Carlo jo'nab ketganini ko'rgandi. Demak, singlisi uyda. Hech kim javob bermadi. U yana eshikni chertdi. Singlisining hadiksiragan ovozi eshitildi. Kim u? Cho'chib aytilgan bu gap Sonyani dovdiratib qo'ydi. Singlisi bolaligidanoq yerga ursa ko'kka sapchiydigan o't olov qiz bo'lib o'sgandi. Oilaning boshqa a'zolari kabi o'zini dadil himoya qila olardi. Nima bo'ldi-kin? Bu men, Sonyaman, dedi u. Qulf shiqirlab eshik ochildi va Konni hungrab akasining bo'yniga osildi. Sonya shu darajada o'zini yo'qotib qo'ydiki, dastlabki daqiqalarda qaqqayib turib qoldi. Keyin singlisini o'zidan sal nari itarib, shishib ketgan yuzini ko'rdi-yu, nima bo'lganligini tushundi. U pastga otilib tushib, singlisining eri orqasidan quvmoqchi bo'ldi. Qattiq g'azablanganidan Sonyaning afti burishib ketdi. Konni akasi o'zini tutolmayotganini ko'rib, mahkam yopishib oldi. Qo'yib yubormasdan uy ichiga tortdi. Endi u qattiq qo'rqganidan hungrab yig'lardi. "Bo'pti", dedi Sonya. "Bas qil." U oshxonaga kirib telefon raqamlarini tera boshladi. Hozir vrach chaqiraman. Tekshirib ko'rsin. Hozirgi ahvolingda ehtiyot bo'lishing kerak. Qancha qoldi o'zi? 2 oy, dedi Konni. Sonya, iltimos qilaman. Unga tegma, yolvoraman. Sonya kuldi. Uning qiyofasida shafqatsizlik namoyon edi. Tashvish qilma, dedi. Bolang otasiz tug'ilmasligiga harakat qilaman. U singlisining sog' yanog'idan o'pib qo'ydi-da, tashqariga chiqdi. East Side'dagi 112 ko'chada qandolatxona oldida Carlo Ritsining totalizatori joylashgan joyda mashinalar ikki qator bo'lib qator tizilib turardi. Totalizatorga kirish yo'lagida otalari yakshanba kuni ertalab mashinada sayr qildirib kelish uchun birga olib kelgan bolalari bilan quvlashmachoq o'ynashardi. Bu yerga to'planganlar beysbol o'yinida u yoki bu komandaning tarafini olib, o'rtaga pul qo'yib qimor o'ynashardi. Bolalar esa komanda tanlashda otalariga yordam berishardi. Carlo Ritsi kelganini ko'rib, uning mijozlari bolalarni chalg'itish uchun muzqaymoq olib berishdi. O'zlari esa beysbolchilarning qaysi biri ularga yutuq keltirishi mumkinligini aniqlashga harakat qilib, birinchi bo'lib to'p uzatuvchi beysbolchining ism-familiyalari yozilgan gazetani o'qishga kirishdilar. Carlo savdo zali orqasidagi katta xonaga o'tdi. Uning ikki mirzasi, ko'rinishidan oriq lekin chayir Salli Regis va trener laqabli O'ta Besonaqa yana bittasi qo'yiladigan dovni yozib borish uchun chiziqli daftarchani olib tayyor bo'lib turishardi. Oradan yarim soat o'tgach omadini sinab ko'rmoqchi bo'lganlar tarqalib ketishdi. Carlo Salli Regis bilan salqinlab o'tirish uchun ayvonga chiqishdi. Bolalar asfalt yo'lda shayba o'ynashardi. Politsiya mashinasi yo'ldan katta tezlikda o'tib ketdi. Carlo bilan Salli Regis bunga parvo ham qilishmadi. Korxonaning politsiya uchastkasida kuchli homiylari bor edi. Shuning uchun ham mahalliy ma'murlarning qo'li kaltalik qilardi. Qimorbozlarni qurshab olish uchun eng yuqoridan ko'rsatma bo'lish kerak. Bunday ko'rsatma bo'lgan taqdirda ham tegishli odamlar Carlo Ritsining odamlarini oldindan ogohlantirib qo'yadilar. Qandolatxonadan chiqqan trener ularning yoniga kelib o'tirdi. Beysbol haqida laqqillab o'tirishdi. Keyin suhbat mavzusi ayollarga ko'chdi. Carlo xursand bo'lib kulib, uyda kim boshliq ekanligini ko'rsatib qo'yish uchun bugun yana xotinimni do'pposlashga to'g'ri keldi, dedi. Trener ehtiyotkorlik bilan, yaxshi qilmabsan. Erta indin ko'z yoradigan odam, dedi. Hey, qayoqdagi gaplarni aytasan? Basharasiga ikki marta yaxshilab tushirdim xolos, dedi Carlo. O'lmaydi. U qovog'ini solib jim bo'ldi. O'zing o'ylab ko'r, uyda xo'jayinchilik qilmoqchi. Yo'q, bunaqasi ketmaydi.
Qandolat xonaning oldida bekorchi o'yinchilar ancha to'planib qolishgandi. Ular o'zlaricha beysbol o'yini haqida bahslashardi. Ba'zi birlari Mirzalar va Karlo orqasidagi zinapoyaga kelib o'tirishdi. To'satdan yo'lda shayba o'ynayotgan bolalar qirg'iy chovut solgan chumchuq galasiday har tomonga qochishdi. Bir mashina qandolatxona oldiga o'qday uchib keldi va shunday qattiq to'xtadiki, quloqlarni teshib yuboradigan darajada chiyillagan ovoz chiqdi. Mashina to'xtab ulgurmasdanoq oldingi eshikdan bir odam shunday shoshilib tushdiki, kutilmagan bu voqeadan hamma qotib qoldi. U Sonya Corleone edi. Qattiq g'azablanganidan uning chorpaxil yuzi oppoq bo'lib ketgan, do'rdoq lablari dir-dir titrardi. Ko'z ochib yumguncha o'zini poyiga ko'tarildi-da Karlo Ritsining yoqasidan oldi. Boshqalardan ajralib olish va yo'lakka sudrab chiqish uchun Karloni bor kuchi bilan tortdi, lekin Karlo chayir qo'llari bilan eshik oldidagi temir panjaraga mahkam yopishib olgandi. U yuzi va boshini oyoqlari orasiga yashirishga urinib, qunishib oldi. Sonya yoqasidan olgach, ustidagi ko'ylagi qiyma-qiyma bo'lib yirtilib ketdi. Shundan keyin bo'lgan voqeani ko'rgan odam albatta istirobga tushardi. Sonya g'ujanak bo'lib olgan Karloni tinimsiz do'pposlar, musht tushirar, g'azabidan xirillab qolgan ovozi bilan ayamay haqorat qilardi. Ho'kizday kuchi bo'la turib, Karlo tirnoqcha qarshilik ko'rsatmasdi. Shafqat qilish, uzr so'rash haqida og'iz ham ochmasdi. Hatto ingrab ham qo'ymadi. Trener va Salli Regis miq etmasdan o'tirishdi. Ular Sonya kuyov bolasini o'laksa qilib kaltaklaydi deb o'ylashgandi va uning holiga tushishni xohlashmadi. O'yinga xalaqit bergan davangirni boplab so'kib, xumordan chiqishga to'plangan churvaqalar ham bu tomoshani kuzatib turishdi. Ular urushqoq jangari ko'cha bolalari bo'lishlariga qaramay, vahshiylashgan Sonyani ko'rishib jim bo'lib qolishdi. Bu arada ikkinchi mashina yetib keldi. Undan Sonyaning ikki shaxsiy soqchisi otilib tushdi. Bo'layotgan voqeani ko'rib, ular ham aralashishga jur'at etishmadi. Ular agar chetdagi odamlardan birontasi ahmoqlik qilib, Karloning tarafini olishmoqchi bo'lsa, darhol xo'jayinini qutqarishga tayyor bo'lib turdilar. Kaltaklanayotgan odam butunlay itoatkorlik qilib turganligi uchun ham bu juda mudhish tomosha edi. Kim biladi deysiz, balki uning hayotini ana shu itoatkorlik qutqarib qolgandir. Temir panjaraga mahkam yopishib olib, Sonya uni ko'chaning o'rtasiga sudrab chiqishiga yo'l qo'ymadi. Garchi Sonya bilan mushlashishga yetkuday kuchi bo'lsa ham, hamon qarshilik ko'rsatmasdi. Boshiga, bo'yniga, yelkalariga tinimsiz musht yog'ilardi. Biroq Karlo Sonya holdan toyib jahlidan tushguncha lom-lim demay bosh egib turaverdi. Sonya xansirab unga qaradi-da, "Itvacha, agar singlimga yana bir marta qo'l ko'taradigan bo'lsang, kallangni olaman," dedi. Bu gap vaziyatni yumshatdi. Chunki agar Sonya haqiqatdan ham Karloni o'ldirmoqchi bo'lganda, dag'dag'a qilib qo'rqitib o'tirmasdi. U alamidan, noilojlikdan dag'dag'a qilardi, chunki Karloni o'ldirish mumkin emasdi. Karlo undan ko'zini olib qochdi. U boshini ko'tarmasdan panjaraning temir to'siqlarini qo'lida egib bukishda davom etdi va Sonyaning mashinasi motorini gurillatib olislab ketguncha trenerning g'ayritabiiy, deyarli otalarcha g'amxo'rlik bilan aytilgan "Bo'ldi, Karlo, yur, do'konga kiraylik. Hammaga tomosha bo'lishning nima keragi bor?" degan ovozi eshitilgunga qadar ana shu holatda turaverdi. Shundan keyingina Karlo zinapoyaning tosh bosqichlaridan nigohini uzishga, belini ko'tarib panjara to'siqlaridan qo'lini olishga jur'at etdi. Qaddini tiklab tik turarkan, bir odam ikkinchisini haqorat qilganligining guvohi bo'lgan bolalar ko'zi kosasidan chiqib, peshonalari tirishib unga qarab turishganini ko'rdi. Karlo Ritsi do'lday yog'ilgan qattiq zarbalardan shikastlanmadi. Ko'proq ruhiy istirobdan, qattiq qo'rqqanidan bo'lsa kerak, ko'ngli ayniy boshladi. Trener qo'lidan yetaklab, qandolatxona orqasidagi xonaga olib kirdi. Shikastlanmagan, qonamagan, lekin hayajon zarbidan ko'karib ketgan, g'urra bilan to'la yuziga muz malham qo'yganda qarshilik qilmadi. Vahima chekinib, endi qattiq haqoratlanganini o'ylaganda, Karlo ko'ngli aynib qayt qildi. Trener uning boshini chanoq, sirlangan qo'l yuvgich ustida ushlab turdi. Keyin xuddi mast odamni yetaklaganday uni qo'ltiqlab, narvondan do'kon ustidagi xonaga ko'tarilishga yordam berdi va yotoqxonalardan biriga yotqizib qo'ydi. Salli Regis sezdirmasdan qaygadir g'oyib bo'lganiga Karlo e'tibor ham bermadi.
Салли Регас esa piyoda yurib 3-chi avenyugacha bordi-da, Rocco Lamponiga qo'ng'iroq qilib bo'lgan voqea haqida batafsil axborot berdi. Rocco bu xabarni xotirjamlik bilan qabul qildi va o'z navbatida telefon orqali Caporegime Pit Clemensaga yetkazdi. Clemensa norozi bo'lib tomog'ini qirdi va to'ng'illadi. He, qurib ketsin. Bu Sonya degani quturgan buqa bo'ldi. Biroq avval knopkani bosib keyin gapirgani uchun bu gaplarni Rocco Lamponi eshitmadi. So'ngra Clemensa Long Beachga Tom Hagenga qo'ng'iroq qildi. Hagen bir necha daqiqa jim turgach, har ehtimolga qarshi imkoni boricha tezroq yo'lga bir necha mashina jo'nating, dedi. Mashinalar tirband bo'lib, yo yo'l hodisasi yuz berib yoki boshqa biror sabab bilan Sonya ushlanib qolishi mumkin. Bunday paytlarda u nima qilayotganini bilmay qoladi. Bizning do'stlarimiz uning shaharda ekanligini ehtimol eshitishgan bo'lsalar kerak, lekin har holda meni yigitlarni yo'lga chiqarib ulgurgunimcha Sonya uyda bo'ladi, dedi Clemensa shubhalanib. Agar men ulgura olmasam, demak Tattalilar ham ulgura olishmaydi. To'g'ri bilaman, dedi shoshilmay Hegin. Ammo ko'zda tutilmagan biror voqea yuz berib, Sonya ushlanib qolishi mumkin. Harakat qil, Pit. Clemensa ichida so'kinib, Rocco Lamponiga qo'ng'iroq qildi va Long Beach yo'liga bir necha mashinada odamlar chiqarishni buyurdi. O'zi ham ko'rimsiz mashinasini olib chiqdi-da, Endrikda uning uyini qo'riqlayotgan qorovullar otryadidan 3 kishini olib, Atlantic Beach orqali ko'prikdan o'tib, Nyu-York tomon yo'lga chiqdi. Qandolatxona oldida o'ralashib yurgan o'rtacha o'yinchi, lekin yaxshigina ayg'oqchi bo'lgan Tattalilar oilasidan moyani olib turadigan bekorchilardan biri aloqachiga qo'ng'iroq qilib, u orqali ma'lumotni xo'jayinga yetkazdi. Lekin Tattalilar oilasi hali harbiy davr talablariga moslashib ulgurishmagandi. Shuning uchun ham ma'lumot oraliq to'siqlardan o'tib, oila boshlig'i bilan bog'laydigan Caporegimega yetib kelguncha vaqt boy berildi. Bu paytga kelib Sonya Corleone otasining Long Beach shahri yaqinidagi uyiga sog'-salomat yetib kelgan va uning qilmishlaridan behad jahli chiqqan Don oldida javob berishga tayyor turardi. 17-chi bob. Corleonelar oilasi va ularga qarshi birlashgan 5 oila o'rtasida 1947-yilda bo'lib o'tgan urush har ikki tomonga qimmatga tushdi. Kapitan Maklskining o'limi uchun qasd olish maqsadida politsiya urushayotgan tomonlarga qattiq tazyiq ko'rsatganligi vaziyatni yanada murakkablashtirgandi. Hozirgacha politsiya boshqarmasining operativ rahbarlari boylik orttirish maqsadida turli qimorxonalar, o'g'rixonalar va fohishaxonalarni homiylikka olgan hokimiyatga daxldor bo'lgan amaldorlarning siquvi bilan hisoblashmagan hollar kamdan-kam bo'lardi. Biroq jangovar zobitlar yuqoridan berilgan buyruqqa bo'ysunmay qo'yib, armiyada qo'zg'olon va g'alayon ro'y berganda shtab generallari ojiz bo'lib qolganlari kabi, bu amaldorlar ham ojiz edilar. Corleonelar oilasi bunday hujumlardan dushmanlariga nisbatan kamroq zarar ko'rdi. Bu oila boyligining asosiy qismi qimorxonalardan kelardi. Shuning uchun u yashirin lotereya qimorxonalari ta'qib ostiga olinganidan keyin zarar ko'rdi. Tashkilotchilar va patta sotuvchilarni jinoyat ustida qo'lga tushirib, avval to'qmoq bilan rosa savalashdi, keyin qamoqqa tashlashdi. Bir necha yashirin banklarni va qimorxonalar joylashgan uylarni topib olishdi. Qurshab olishlar natijasida ularning egalari, bankchilar jiddiy zarar ko'rdilar. Bankchilarning ko'pchiligi katta tuzlar bo'lib, Caporegimelarga shikoyat qilishdi. Ular esa bu shikoyatlarni oila kengashi muhokamasiga qo'yishdi. Lekin hech qanday chora-tadbir o'ylab topishning iloji yo'q edi. Bankchilarga vaqtincha qimorxonalarni yopib turish to'g'risida ko'rsatma berildi. Eng daromadli joy bo'lgan Garlemda bankchilar mahalliy negrlar bilan almashtirildi. Ular tavakkal qilib, politsiyachilar topolmaydigan joylarda qimorxonalar ochdilar. Kapitan Maklski o'limidan keyin goh u, goh bu matbuotda uning ismi Solotso ismi bilan birga tilga olingan xabarlar paydo bo'la boshladi. Ularda Maklski o'limidan sal oldin qayerdandir katta miqdorda pul olganligi aytilardi. Hegen o'ylab topgan bu ma'lumotlar uning yelib yugurishi bilan matbuot sahifalarida paydo bo'lardi. Politsiya idorasi matbuot xabarlarini yo tasdiqlamas, yo rad etmasdi. Bu paytda esa bu xabarlar ta'sir kuchini ko'rsata boshlagan edi.
sotib olingan ayg'oqchilar Karleonilar oilasidan moyani olib turadigan politsiyachilar orqali politsiyaga Makleski uchiga chiqqan tovlamachi bo'lganligi to'g'risida tinimsiz axborotlar tushardi. Agar u shunchaki pul, oddiy pora olganda mayli edi. Bu politsiyaning oddiy xizmatchisi uchun tabiiy hol edi. Lekin u olgan pullar eng jirkanch pullar, qotillik, narkotik moddalar sotish orqali topilgan pullar edi. Bu esa politsiyadagi axloqiy talablarga ko'ra kechirib bo'lmaydigan gunoh edi. Qonunchilik va intizomga ko'r-ko'rona ishonish va unga rioya qilish politsiyachiga xos xususiyat ekanligini Heygin tushunardi. Bu u xizmatini qilayotgan tirikchilikdan boshqa narsani o'ylamaydigan oddiy odamlar ishonchiga qaraganda tabiiyroq, halolroq ishonch edi. Axir tartib-intizom, qonunchilik, politsiya va uning har bir a'zosi rohat-farog'atda yashashini ta'minlaydigan, deyarli uning har bir a'zosini hukmron qiladigan sehrli kuchda. Ikkinchi tomondan u zarur bo'lgan odamdan norozi bo'lib yuradi. Oddiy odam ayni paytda ham uning vasiyligi ostidagi odam, ham o'limga hukm qilib qo'yilgan odamdir. Vasiyligi ostidagi odam sifatida u ko'rnamak, qo'pol, injiq, o'limga hukm qilib qo'yilgan odam sifatida esa quv, xavfli, o'ta makkor. Agar tartib soqchilari qo'liga tushib qolguday bo'lsa, politsiyaning hamma xatti-harakatlarini har qanday yo'llar bilan barbod qilish uchun politsiya qo'riqlayotgan jamiyat to'la harakatga keladi. Yuqori amaldagi boshliqlarni sotib olishga kirishiladi. Ko'ngilchang sud uchiga chiqqan muttaham o'g'rilarga nisbatan shartli hukm chiqaradi. Agar oqlovchilar jinoyatchilarni oqlashga ojizlik qilib qolishsa, shtatlarning gubernatorlari, hatto prezidentning o'zi ularni afv etishlarini so'rab, bu ishga aralashishdan tortinmaydilar. Vaqt o'tishi bilan politsiyachining ham kallasi ishlay boshlaydi. Nega endi omi xalq qonuniy jazodan qutulish uchun sarflayotgan pullarni politsiyachi o'z qo'liga olishi mumkin emas? Axir bu pul unga boshqalarga qaraganda ko'proq kerak-ku. Uning farzandlari ham kollejlarda o'qisin. Ularning boshqalar farzandlaridan kam joyi bormi? Uning xotini ham qimmatbaho mollar sotiladigan magazinga borib savdo qilsin. Qishda otpustaga chiqib, Floridaga borib, plyajda qorayib kelsa, o'ziga ham zarar qilmasdi. Axir, har holda u xavf-xatar ostida yashaydi. Bu hazilakam gap emasdi. Lekin shunga qaramasdan u xatlab o'tolmaydigan chegara ham mavjud. To'g'ri, u bookmakerdan pora oladi. Evaziga uning firibgarlik ishlariga aralashmaydi. U mashinasini mumkin bo'lmagan joyga qo'ygan yoki tezlikni oshirgan haydovchidan pul oladi. Ma'lum miqdorda pul evaziga u taklifnoma bilan uylarga keladigan qizlarni ham ko'rmaganlikka oladi. Bunday qizlar kechqurunlari ko'cha-ko'yga to'lib ketadi. Inson tabiatiga xos bo'lgan bunday ishlar qadimdan mavjud. Lekin politsiyachiga odatda qurolli talonchilikka, narkotik moddalar bilan savdo qilishga, zo'rlashga, qotillikka va boshqa yovuzliklarga beparvo qaraganligi uchun zo'rlab pora berilmaydi. Uning tushunchasiga ko'ra, bunday jinoyatlar uning shaxsiy qudrati asosini yemiradi va bunga befarq qarab bo'lmaydi. Politsiya kapitanining o'ldirilishi politsiya xizmatchilari nuqtai nazaridan qaraganda podshohning o'ldirilishi bilan teng edi. Ammo Makleski narkotik moddalar bilan savdo qiluvchi uchiga chiqqan kontrabandachi bilan birga otib o'ldirilganligi ma'lum bo'lgach, inson hayotiga suiqasd qilishda ishtirok etganlikda undan shubhalanishayotganligi ham ma'lum bo'lib qoldi va politsiyachilar davrasida o'ch olishga bo'lgan ehtiros asta-sekin so'na boshladi. Buning ustiga qanchalik chirantsang ham baribir turmush o'z yo'liga solarkan. Nasiyaga olgan mollarning pulini berish kerak. Uzoq muddatga qarzga olgan mashinasining pulini to'lash kerak. Bolalarni oyoqqa turg'azish kerak. Ro'yxatnomadagilardan cho'tal olmasa, politsiyachi maoshini 3x3 yetkazish uchun bo'zchining mokkisiday tinimsiz yugurish kerak edi. Masalan, deylik, nonushtaga rasmiy ruxsatsiz savdo qilayotgan do'kondordan choychaqa undiradi. Masalan, deylik, mashinasini to'g'ri kelgan joyda qoldirgan bironta haydovchi paydo bo'lib qoladi. Xo'sh, nima qilish kerak? Ba'zi birovlar bachchabozlik, haqorat yoki zo'rlashda shubha qilinib, uchastkaga keltirilganlarning cho'ntaklarini shu yerning o'zidayoq tozalab qo'yishadi. Bularning hammasi yuqoridagi politsiyachilarning yon bosishi bilan tugardi.
Ular shu yo'l bilan qadr-qimmatini oshirib olganlaridan keyin oilaviy sindikatlarga tirikchilik qilishga ruxsat berishdi. Yana mashinalar ishga tushdi, yana mahalliy ma'murlarning tizmasi va oy sayin kim qancha choy puli to'lab turishi yuzasidan ko'rsatmalar, ro'yxatnomalar yozildi. Yana ijtimoiy tartib mavjudligiga o'xshash jimlik vujudga keldi. Xatarli daqiqalarda Don Corleone yotgan kasalxonaga xususiy ayg'oqchilardan soqchilar qo'yish fikri Hegendan chiqqan edi. Keyin bu soqchilar Tessio atriyadidagi kuchliroq soqchilar bilan almashtirildi. Ammo bundan ham Sonnining ko'ngli to'lmadi. Fevralning o'rtalariga kelib, Don ancha tuzalib, joydan jildirish mumkin bo'lib qolganda, uni sanitariya mashinasida uyga, park ichidagi qarorgohiga ko'chirib kelishdi. Uyda uning kelishiga puxta tayyorgarlik ko'rildi. Har ehtimolga qarshi ko'zda tutilmagan qiyinchiliklarning oldini olish maqsadida yotoqxona eng zamonaviy meditsina asbob-uskunalari bilan jihozlanib, kasalxona palatasiga aylantirildi. Sinchkovlik bilan saralab olingan, sinalgan hamshiralar tunu kun bemorning kravati oldida navbatchilik qildilar. Quloq eshitmagan miqdordagi xizmat haqi evaziga doktor Kenezini doimiy vrach sifatida yoki hech bo'lmaganda Donni meditsina hamshiralari qaramog'ida qoldirish mumkin bo'lgunga qadar bu uy sanatoriyaga ko'chib kelishga ko'ndirdilar. Bog' tegrasiga qadam qo'yish mumkin bo'lmay qoldi. Bu yerdagi uylarda istiqomat qilayotgan, lekin oila ishi bilan band bo'lmaganlar Don Corleone mablag'i hisobiga ona yurtiga, Italiya qishloqlariga dam olishga jo'nab ketishdi. Ularning o'rniga Sonya va Clemensaning merganlari joylashtirildi. Sal o'ziga kelib olishi, shu bilan birga yangi qurilayotgan hashamatli mehmonxona va qimorxonalar kompleksi oila uchun qanday imkoniyatlarga ega ekanligini chamalab ko'rsin degan maqsadda Fredzi Corleone'ni Las-Vegasga jo'natib yuborishdi. Las-Vegas g'arbiy sohil imperiyasiga qarashli bo'lib, hozircha betaraf edi. Bu imperiyani boshqarayotgan Don o'z tegrasida Fredzi'ning xavf-xatarsiz yashashini ta'minlashni zimmasiga olgan edi. Yorkdagi 5 oila Fredzini Las-Vegasda ta'qib etib, yangi dushman orttirib olishni xayollariga ham keltirishmasdi. Nyu-Yorkda ham ularning ishi boshidan oshib toshib yotgandi. Doktor Kennedy bemor oldida ish haqida suhbatlashishni man qildi, biroq bu man etish bilan hisoblashishni hech kim o'ylamasdi. Don uyga kelgan birinchi kuniyoq harbiy kengash o'tkazishni talab qildi. Kechga borib uning xonasiga Sonya, Tom Hagen, Pit Clemenza va Tessio to'planishdi. Don Corleone kam quvvatliligidan hali gapirishga qiynalar, biroq u hamma gapni tinglashni, zarur hollarda taqiqlash huquqidan foydalanishni xohlardi. Fredzi Las-Vegasga qimorxonadagi ishni yo'lga solish uchun jo'natilganini eshitib, bosh egib ma'qulladi. Oila a'zolarining Bruno Tattaliadan qasd olganligi to'g'risidagi xabarni eshitganda og'ir xursinib norozi bo'lganday bosh chayqadi. Lekin hammasidan ham Michael Salozzo va Maklaskini otib o'ldirib, Sitsiliyaga qochib ketishga majbur bo'lganligi to'g'risidagi xabardan qattiqroq xafa bo'ldi. Bu xabarni eshitgan Don qo'li bilan hamma xonadan chiqsin deganday ishora qildi. Kengashni Donsiz burchakdagi qonunshunoslikka oid adabiyotlar terib qo'yilgan xonada davom ettirishga to'g'ri keldi. Sonya Corleone yozuv stoli orqasidagi katta kresloga cho'kdi. Men 2 hafta vrach oilaviy ishlar bilan shug'ullansa bo'ladi deb ruxsat bermaguncha cholni bezovta qilmaslik kerak deb o'ylayman. U jimib qoldi. U tuzalib o'rnidan turguncha ishlarni to'g'irlab qo'ysak yomon bo'lmasdi. Politsiya ruxsat berdi. Demak, mashinani ishga solishimiz kerak. Eng avvalo Garlemdagi yashirin lotereyani qaytarib olish zarur. Qora churvaqalar 3-4 kun sho'xlik qilishdi. Bo'ldi. Endi izzatini ham bilishsin. Haddidan oshib ketishdi. Bas endi. Har qadamda yutuqdan qisib qolishyapti. O'zlari mashinalarda savlat to'kib sayr qilib yurishadi. To'lovlarni esa yo muddatini cho'zib yuborishadi, yo o'yinchiga u yutib olgan yutuqning yarmini berishadi. Vassalom. Bankchining mijozlar oldida o'z boyligini ko'z-ko'z qilishi, bashang kiyinib olib chiroyli mashinada girdayib yurishi menga kerak emas. O'yinchilarning yutug'idan urib qolish ham mutlaqo kerak emas. Bo'ldi. Yakka hunarmandchilikning keragi yo'q. Ular nomimizga dog' tushirishadi. Tom, bu masalani zudlik bilan hal etish kerak. Odamlarga to'siq olib tashlanganligini aytib qo'ysang bas. U yog'i o'zi yurishib ketaveradi.
Garlemda hech kimdan tap tortmaydigan yigitlar bor, dedi Hegin. Ular katta pulga maza xo'rak bo'lib qolishdi. Yana tashkilotchi va bankchi bo'lish ularga yoqarmikin? Sonya yelkasini qisdi. Yoqmasa nomma-nom Klementsiyaga aytib qo'yasan, vassalom. Ularning aqlini kiritib qo'yish Klementsiyaning vazifasi. To'g'rilaymiz. Hech qanaqa gap bo'lishi mumkin emas, dedi Klementsiya. Tessio eng og'ir mavzuda gap boshladi. Ish boshlashimiz bilanoq 5 oila bizga qarshi qo'zg'oladi. Garlemdagi bankchilarimizga, East Side'dagi bukmekerlarimizga hujumlar boshlanadi. Balki bizning homiyligimizdagi tikuvchilar ham ta'qib qilinar. Bu urush bizga qimmatga tushadi. Balki bosh ko'tarisha olmas, dedi Sonya. Axir hujum boshlansa, tegishli javob bo'lishini ular ham bilishsa kerak. Men tinchlik muzokaralari olib borish yuzasidan qarmoq tashlab ko'rdim. Kenja Tattaliyaga xun to'lashda biroz yon bossak, balki til topishib ketarmiz. Bizning tinchlik to'g'risidagi takliflarimizni qabul qilishmaydi deb o'ylayman, dedi Hegin. Keyingi oylar mobaynida ular juda katta zarar ko'rishdi. So'zsiz bunga bizni aybdor deb o'ylashadi. Bunga ularda asos ham bor. Menimcha ularning maqsadi bizni narkotik moddalar bilan savdo qilishda ishtirok etishga majbur qilish. Oilaning davlat apparatidagi aloqalardan foydalanishdan iborat. Boshqacha qilib aytganda, Solotso g'oyalarini Solotsosiz amalga oshirishmoqchi. Lekin dastlabida kuchlarimizni parokanda qilish uchun bizga qandaydir zarba berishadi. Ularning hisob-kitoblariga ko'ra, shundan keyin biz ularning narkotik moddalar to'g'risidagi taklifini qabul qilishga majbur bo'lamiz. Sonya chertib-chertib dedi. Narkotik moddalar istisno qilinadi. Bu taklifga don yo'q degan. Demak, yo'q. Bu masalani uning o'zi hal qilsa, bilmadim. Demak, oldimizda taktik muammo turibdi, dedi Hegin ishbilarmonlik bilan. Biz oshkora hammaning ko'z oldida ish olib boryapmiz. Totalizator, lotereya, to'g'ri kelib savalayver. Bu zaif pozitsiya. Tattalilar oilasi esa fohishabozlik, shu jumladan uyga borib xizmat qiladigan fohishabozlik bilan shug'ullanadi. Dokerlar kasb uyushmasi ustidan nazorat o'rnatgan. Qaysi tomondan yondoshishni bilmaysan. Qolgan oilalar qimorxonalar ichida paychi sifatida qatnashadilar. Biroq bu eng muhimi emas. Eng muhimi qurilish tashkilotlari pudrati, sudxo'rlik, kasb uyushmalarini tinchitish, hukumat buyurtmalarini olishga yordamlashishda. Birinchi yo'l tugadi. Begunoh odamlarni yo'qotish yo'li bilan pul topishadi. Albatta, ko'chalarda emas. Tattalilarning tungi klubi juda ham mashhur. Sal turtkilaydigan bo'lsak, shov-shuv to'polon ko'tariladi. Siyosiy doiralardagi aloqalarga kelsak, hozircha don ish boshida emas ekan, ular bilan bir xil sharoitdamiz. Har holda bu jiddiy muammo. Bu muammoni menga qo'yib ber, Tom, dedi Sonya. Uni men hal qilaman. Sen muzokaralarni to'xtatib qo'yma. Men aytgan narsalar bilan jiddiy shug'ullan. Ishga kirishaveraylik. Ko'ramiz qanaqa yo'l tutishlarini. Biror chorasini toparmiz. Klementsa va Tessioning askarlari ko'p. Garchi ular 5 oila, biz bir oila bo'lsak ham, ular bilan teppa-teng miqdorda askar ajratamiz. Juda noiloj qolsak, yashirinamiz. Boshqa iloji yo'q. Yakka hunarmandlar, ya'ni raqib negrlarni surib chiqarish haqiqatdan ham qiyin bo'lmadi. Politsiyaga xabar berilganda, qora tanlilar to'g'risida gap ketayotganligi uchun ham ularni zudlik bilan surib chiqarishdi. U paytlarda noqonuniy ishlarga aralashib qolgan negr politsiyachilarning eng kattasiga yoki amaldor rahbariga pora berib qutulib ketishi qiyin edi. Buning boshqa sabablari yo'q edi. Asosan irqiy xurofot, irqiy noto'g'ri tushuncha tufayli shunday qilinardi. Garlemda jiddiy qiyinchilik bo'ladi deb hech kim o'ylamagandi. Bu yerda hamma narsa osongina hal bo'lishi oldindan ma'lum edi. 5 oila birgalashib, ular kutmagan tomondan zarba berishdi. Tikuvchilar kasaba uyushmasining ko'zga ko'ringan 2 xodimini otib o'ldirishdi. Ularning har ikkisi ham Karleonyalar oilasiga xizmat qilardi. Undan keyin sohildagi ko'chalardan Karleonyalarning paychilarini haydab chiqarishdi. Bu tomonlarga bukmekerlarni kiritmay qo'yishdi. Port ishchilarining mahalliy kasaba uyushmalari dushman tomonga o'tib ketishdi.
Xo'jayinga sadoqatini buzib, unga xiyonat qilishlariga erishish maqsadida butun shahar bo'ylab Corleone bukmekerlarini qo'rqita boshlashdi. Garlemda Corleonelar oilasining qadrdon do'sti va ittifoqchisi bo'lgan yirik bankchi, yashirin lotereya xona xo'jayini vahshiylarcha o'ldirib ketildi. Iloj qolmagandi. Sonni Caporigimelarga pistirmaga o'tishga buyruq berdi. Shahardagi ikki uyga joylashdi. Odamlar uchun to'shaklar, oziq-ovqat uchun muzlatkich, qurollar, o'q-dorilar keltirishdi. Bir uyga Clemenza, ikkinchisiga Tessio o'rnashib oldi. Oilaning bukmekerlariga shaxsiy soqchilar birkitib qo'yildi. Lekin Garlemdagi bankchilar 5 oila tomonga o'tib ketishdi. Hozircha bunga qarshi biron bir ish qilishning iloji yo'q edi. Kuch qudrat qo'ldan chiqib keta boshladi. Kirim o'ta past edi. Ana shu tarzda bir necha oy o'tdi va ba'zi bir narsalar, eng avvalo Corleonelar oilasi o'z kuch qudratiga ortiqcha baho berganligi aniqlanib qoldi. Buning qator sabablari bor edi. Don sog'ayib, boshqaruv tizimini qo'lga olgunga qadar oilaning siyosiy qudratiga jiddiy zarar yetgan edi. Bundan tashqari, tinchlikda o'tgan keyingi 10 yillik har ikki Caporigimi, Clemenza va Tessioning jangovorlik sifatlariga salbiy ta'sir ko'rsatgandi. Hamon oldiga hech kim tusha olmaydigan ijrochi va ishbilarmon boshqaruvchi Clemenza harbiy yetakchi uchun xos bo'lgan yoshlik shijoati va charchoq bilmaslik hislatlarini yo'qotdi. Tessio ham yoshi o'tib, avvalgi shafqatsizligini yo'qotdi. Tom Hagen urush davrida konsigliori roliga to'g'ri kelmasdi. Uning eng asosiy kamchiligi Sitsiliyalik emasligi edi. Oila harbiy holatga o'tishi bilanoq bu kamchiliklar yaqqol sezilib qoldi, lekin Sonni ularni bartaraf etishga ojizligini bilardi. U don emasdi. Caporigimi va konsigliorilarni faqat don almashtira olardi. Ularni almashtirish vaziyatning xavfliligini yanada chuqurlashtirishi, xiyonatga turtki bo'lib xizmat qilishi mumkinligi to'g'risida esa gapirmasa ham bo'lardi. Dastlab Sonni oilani mudofaa qilmoqchi va don tuzalib rahbarlikni qo'liga olgunga qadar shu bilan cheklanmoqchi bo'ldi. Biroq bankchilarning xiyonati va bukmekerlarga nisbatan qilingan terror oilaning ahvolini butunlay nochorlashtirib qo'ydi. Sonni qarshi zarba berishga qaror qildi. U dushmanning qoq yuragiga zarba bermoqchi bo'ldi. To'g'rirog'i, bir zarba bilan 5 oila rahbarlarini yo'q qilib, dushmanni boshsiz qoldirmoqchi bo'ldi. Rejalashtirib qo'yilgan bu operatsiyaga tayyorgarlik ko'rarkan, Sonni har bir rahbar izidan ayg'oqchi qo'ydi va ularni ta'qibga oldi. Lekin oradan bir hafta o'tmasdanoq dushman boshliqlari ham birin-ketin yashirindilar va boshqa qorasini ko'rsatmadilar. Shunday qilib, 5 oila va Corleonelar imperiyasi o'rtasidagi urush boshi berk ko'chaga kirib qoldi. 18-bob. Amerigo Bonasera dafn etish byurosi joylashgan Mulberry Street'dan bor yo'g'i bir necha kvartal narida yashardi. Shuning uchun ham odatda kechki ovqatga uyiga kelardi. Abadiy uyquda yotgan marhum oldidagi so'nggi burchini ado etishga kelgan odamlar bilan birga bo'lishni burchi deb bilib, kech oqshomda yana ishxonasiga qaytardi. Ovqat ustida xotini undan so'radi. "Bugun yana ishlaysanmi?" Amerigo Bonasera bosh silkidi. Xotini uning ishini hurmat qilardi, biroq ko'p narsaga aqli yetmasdi. Erining ishida texnik jihat unchalik muhim emasligini tushunmasdi. Ko'plarga o'xshab u ham marhumni tobutga xuddi tirik yotgandek qilib bezata olish qobiliyati uchun eriga pul to'laydi deb o'ylardi. Haqiqatan ham bu san'atda uning oldiga tusha oladigan odam yo'q edi. Biroq uning shaxsan o'lim to'shagi oldida bo'lishi zarurroq va muhimroq edi. Tungi bedorlik paytida yaqin kishisidan judo bo'lgan oila qarindosh urug'larini, yaqin do'stlarini qabul qilganda ularning oldida Amerigo Bonasera turishi kerak edi. Kechki ovqatdan keyin biroz mizg'ib olish unga odat bo'lib qolgandi. So'ngra dush qabul qilar, qalin ko'kimtir qora soqoliga talk upadan mo'l sepib qirtishlardi. Albatta tish eliksiri bilan og'iz chayqardi. Vazifasiga hurmat bilan qaragani uchun toza ich kiyim, ko'zni qamashtiradigan oppoq ko'ylak, qora paypoq, yangi dazmol bosilgan qop-qora kostyum, qora botinka kiyardi. Bu kiyimlarning hammasi birga mungli emas, aksincha yupatuvchi taassurot qoldirardi.
Bundan tashqari italyancha tarbiya olgan kishiga xos bo'lmasa-da, sochini ham bo'yardi. Buni oliftagarchilik uchun qilmasdi. Shunchaki, uning fikricha oq oralagan qora soch uning kasbidagi odam qiyofasiga yarashmagan dog' bo'lib tushardi. Amerigo ovqatini ichib bo'ldi. Xotini uning kosasiga kichkina bifshteks sap-sariq zaytun moyi oqib turgan bir necha qoshiq ismaloq soldi. U to'yib ovqatlanishni yoqtirmasdi. Ovqatdan keyin qahva ichib o'tirib, Kemel sigaretasini tutashtirdi. Qahva xo'plarkan bechora qizini o'yladi. Endi u hech qachon avvalgi holiga qaytmaydi. Qizning chiroyini o'rniga keltirishdi. Lekin uning ko'zidagi it bilan ovlangan yovvoyi hayvon bolasi ko'zidagiga o'xshash xurkak nigohga qarash o'ta og'ir edi. 3-4 kun mehmon bo'lib kelsin deb uni Bostondagi xolasinikiga jo'natib yuborishdi. Har qanday dardni vaqt davolaydi. Buni hammadan ko'ra Bonasera yaxshiroq biladi. Dard, alam ham, qo'rquv va vahima ham unutiladi, lekin o'limning ishi qiyin. G'assollik hunari uni umid, ishonch bilan yashashga o'rgatib qo'ygandi. Mehmonxonada telefon jiringlaganda u qahvani ichib bo'lay degandi. O'zi uyda bo'lganda xotini telefon trubkasini olmasdi. Shuning uchun o'zi o'rnidan turdi. So'nggi qultum qahvani ichdi. Sigareta qoldig'ini o'chirdi. Mehmonxona tomon yurarkan yotishga tayyorlanib, bo'yinbog'ini bo'shatib, ko'ylagi tugmalarini yechdi. Trubkani olib, taskin beruvchi ovoz bilan: "Qulog'im sizda", dedi. Nariga tomondagi odam xirillagan ovoz bilan cho'rt kesib: "Men Tom Heginman. Don Corleone'ning topshirig'iga ko'ra qo'ng'iroq qilyapman", dedi. Bonaseraning tomog'iga bir narsa tiqilib qolganday, qahvaning ta'mi ko'nglini aynitganday bo'ldi. Qizining qastini olish maqsadida g'am anduqda yonib, Don Corleone'dan qarzdor bo'lib qolganidan buyon 1 yildan ko'proq vaqt o'tdi. Ana shu muddat mobaynida ertami kechmi qarzni qaytarish kerak degan fikr ancha eskirib ulgurgandi. O'shanda gazetada qonga bo'yalib yotgan ikki ablahning suratini ko'rib behad xursand bo'lganidan Don uchun dunyodagi hamma yaxshilikni qilishga tayyor edi. Lekin vaqt minnatdorchilik tuyg'usini tez, hatto go'zallikdan ham tezroq olib ketarkan. Endi Bonaserani xuddi uning yelkasiga tog' ag'darilganday bir tuyg'u qamrab oldi. U zo'rg'a-zo'rg'a g'o'ldiradi. "Ha, tushunaman. Eshitaman." Heginning ovozidagi sovuqqonlik uni hayron qoldirdi. Garchi kelib chiqishi italyan bo'lmasa ham, Consigliori har doim xushmuomala edi. Hozir esa bo'lib-bo'lib deyarli dag'al gapirardi. "Don bir paytlar sizga yaxshilik qilgan edi. Siz undan qarzdorsiz. Qarzingizni uzishingizga u shubha qilmaydi. Bundan o'zingiz ham xursand bo'lasiz deb o'ylaydi. Bir soatdan keyin, undan oldin emas, ehtimol kechroq Don dafn etish byurosida sizning oldingizda bo'ladi. Uning sizga bir iltimosi bor. Kuting. U borganda xizmatchilaringizdan hech kim bo'lmasligiga harakat qiling. Ularning hammasiga javob berib yuboring. Agar biror sababga ko'ra bu sizga ma'qul bo'lmasa, hozirning o'zidayoq ayting. Men Don Corleonega aytib qo'yaman. Uning sizdan boshqa ham xizmat qilishga tayyor turgan do'stlari ko'p." Amerigo Bonasera qo'rqqanidan baqirib yuboray dedi. "Men cho'qintirgan otaning iltimosini rad etamanmi? Shunday deb o'ylashga qanday haddingiz sig'di? Qanday bo'lishidan qat'i nazar, albatta uning iltimosini bajaraman. Qarzimni unutganim yo'q. Hoziroq men idoraga boraman." Heginning ovozi sal iliqlashganday bo'ldi, lekin baribir uning ovozida qandaydir g'alati bir narsa bor edi. "Rahmat sizga", dedi u. Don sizdan mutlaqo shubha qilmagandi. "Bugun ko'ngildagiday qilib uning hojatini chiqarishga harakat qiling. Keyin men bilan doimiy do'st bo'lib qolishga umid qilishingiz mumkin. Boshingizga har qanday tashvish tushganda ham dadil menga kelaverasiz." Bu gaplardan Amerigo Bonasera yanada qattiqroq tashvishga tushib qoldi. U duduqlanib zo'rg'a so'radi. "Mening oldimga Donning o'zi keladimi?" "Ha", dedi Heygin. "Demak, Xudoga shukr, butunlay sog'ayib, tuzalib ketibdi-da." Uning bu gapi kutilmaganda xuddi so'roqday yangradi. Nariga tomonda jimlik cho'kdi. Keyin Heygin eshitilar-eshitilmas ovoz bilan: "Ha", dedi. Keyin shilq etgan ovoz eshitildi. U trubkani ilib qo'ydi.
Bonasirani sovuq ter bosdi. U yotoqxonaga kirib ko'ylagini almashtirdi, og'zini chayqadi, lekin soqolini olmadi. Bo'yinbog'ini ham almashtirmadi. Kun bo'yi taqib yurgan bo'yinbog'ini taqdi. Keyin dafn etish byurosiga qo'ng'iroq qilib, yordamchisiga bu tun o'zining o'rniga zalga qo'yilgan marhumning qarindosh urug'lari to'planadigan tobut oldida qolishini tayinladi. Yordamchisi nimaga deb so'ramoqchi bo'lganda, Bonasera keskin uning so'zini bo'lib ko'rsatmani takrorladi. U pidjagini kiydi. Qahva ichib o'tirgan xotini hayron bo'lib unga qaradi. Biror ish chiqib qoldimi? Dedi xotini. Uning qiyofasini ko'rgan xotini boshqa gap so'rashga jur'at etolmadi. Bonasera uydan chiqdi. Bir necha kvartal piyoda yurdi va dafn etish byurosi oldidan chiqdi. Binoning zal va qabulxonadan tovush o'tkazmaydigan og'ir eshik bilan bo'lib qo'yilgan orqa qismida idora, murda mumiyolanadigan o'likxona, tobutlar saqlanadigan omborxona va Bonaseraning vahimali hunariga zarur bo'lgan kimyoviy moddalar va asbob-uskunalar saqlanadigan kichkina omborxona bor edi. U idoraga kirib, stol orqasiga o'tib o'tirdi. Odatda bu yerda chekmasdi. Hozir Kemel sigaretasini tutashtirdi va Don Corleone'ni kuta boshladi. U nochor noilojlikdan majbur bo'lib kutdi, chunki undan qanaqa xizmat talab qilinishini juda yaxshi tasavvur qilardi. Yil boshidan Corleone'lar oilasi Nyu-York mafiyasining 5 yirik oilaviy sindikatiga qarshi urush olib bordi. Bu urushning aks sadosi gazetalar sahifalarida to'la aks etib turdi. U tomondan ham, bu tomondan ham ko'p odam halok bo'ldi. Endi esa ko'rinishidan Corleone'lar oilasidan biron bir kattaroq odam qurbon bo'lgan. Uning murdasini beiz yo'qotishmoqchi bo'lishyapti. Murdani rasmiy dafn etish byurosining egasi hamma rasm rusumlari bilan joyiga qo'ysa, pishiq puxta bo'ladi-da. Americo Bonasera bunday ishga qanday baho berilishini aniqlashda yanglishmagandi. U qotillikning ishtirokchisi bo'lib qoladi. Agar bu qotillik fosh bo'lib qolguday bo'lsa, uzoq muddatga qamoqqa tushishi aniq. Uning qizi va xotini haqoratlanadi. Uning hurmatli Bonaseraning ismi jinoiy qirg'inning qonli botqog'iga toptalib ketadi. Nima bo'lsa bo'ldi. U ikkinchi sigaretani tutashtirdi. Shu choq yanada dahshatliroq fikrdan butun vujudi titrab ketdi. Corleone'lar oilasining yordamchisi ekanligi boshqa jamoalardagi mafiyaning qulog'iga yetib borguday bo'lsa, undan dushman qatorida qasos olishadi. 5 oila uni yo'q qilib tashlaydi. Endi Bonasera qizi uchun qasos olishni iltimos qilib, cho'qintirgan ota oldiga borgan kuniga la'natlar o'qidi. U xotini Don Corleone'ning xotini bilan o'rtoq bo'lib qolgan kunga ham la'natlar o'qidi. Hammasi, qizi ham, Amerikasi ham, sevgan ish ham qurib ketsin. Shoshma. Nega endi? Bunchalik tushkunlikka tushishning nima keragi bor? Don Corleone aqlli odam. Balki sir hech qachon fosh bo'lmaydi deb u meni tanlagandir. Aql xushni yo'qotmaslik kerak. Chunki hamma narsa unday bo'lishi ham, bunday bo'lishi ham mumkin. Agar Donning qahriga duchor bo'lsang, har qanday holatda ham tamom bo'ldim deyaver. Shag'al yo'lda g'ildiraklarning shirillagan ovozi eshitildi. Bonaseraning sezgir quloqi tor yo'lakdan mashina yurib kelib, orqa hovlida to'xtaganini eshitdi. U o'rnidan turib yordamchi eshikni ochdi. Yo'g'on Klemensa uning orqasidan naq bosqinchilar qiyofasidagi ikki yigit kirdi. Ular hech narsa deyishmasdan binoni tintib chiqishdi. Keyin Klemensa xonadan chiqdi. Ikki yigit qoldi. Oradan bir necha daqiqa o'tgach, Bonasera hovliga tez yordam mashinasi sekin kirib kelganini eshitdi. Eshik oldida yana Klemensa paydo bo'ldi. Uning orqasidan ikki kishi zambil ko'tarib kirdi. Amerigo Bonaseraning taxminlari to'g'ri chiqdi. Zambilda ko'kimtir adyolga o'ralgan jasad yotardi. Sarg'ayib ketgan yalang oyoqlari adyoldan chiqib turardi. Klemensa ishora qildi. Murdani o'likxonaga olib kirishdi. Shu payt qorong'i hovlidan yorug' xonaga yana bir odam kirib keldi. Bu Don Corleone edi. Don kasal yotgan davrida ozib, o'zini oldirib qo'ygandi. Qandaydir qishayib yurardi. Shlyapasini qo'liga ushlab olgan, katta boshida sochlari ham siyraklashib qolganday edi. Bonasera bilan to'yda uchrashgandan buyon ham qarigan, ham ozgan edi.
Biroq hamon undan hukmron kuch yog'ilib turardi. U shlyapasini ko'ksiga bosib, Banaseraga qarab dedi. Xo'sh, qadirdon do'stim, xizmatimda bo'lasizmi? Banasera bosh irg'adi. Don zambilni olib kirib ketishgan o'likxona tomon yurdi. Banasera uning orqasidan kirdi. Murdani chetida tarnovchilari bor stollardan biriga yotqizib qo'yishdi. Don Corleone shlyapasini sezilar-sezilmas silkitganda xonadagilarning hammasi chiqib ketdi. Menga qanday xizmat bor? Dedi Banasera duduqlanib. Don Corleone ko'z uzmasdan stolga qaradi. Sizdan butun mahoratingizni, butun san'atingizni ishga solishni iltimos qilaman, dedi u. Onasi uni shunday holda ko'rishini istamayman. U stol oldiga kelib, adyolning bir chetini tortdi. Butun iroda kuchiga, ko'p yillik tajribasiga qaramasdan, Amerigo Banasera g'ayri-ixtiyoriy tarzda chinqirib yubordi. Murdalar mumiyolashtiradigan stolda Sonya Corleone'ning o'qdan ilma teshik bo'lib ketgan tanasi yotardi. O'ng ko'zi o'rnida qon to'lgan teshik ko'rinib turardi. Qanchari va chap yanog'ida go'sht va suyak parchalari qolgandi. Don qo'lini uzatib bir necha daqiqa Banaseraga suyanib qoldi. Ko'rdingizmi? La'natlar o'g'limni qanday ahvolga solishganini, dedi u. 19-bob. Ehtimol Sonya Corleone raqobatlashayotgan tomonlar kirib qolgan boshi berk ko'chadan chiqish yo'lini izlab, qonli va halokatli yo'lga kirgandir. Ehtimol uni tizginda ushlab turadigan hech kim yo'qligidan, qiziqqonligidan o'zining mayl istaklariga yo'l berib, dushmanlarning tinkasini quritmoqchi bo'lgandir. Qanday bo'lishidan qat'iy nazar, shu yilning bahor va yozida u dushmanning turli toifadagi mayda odamlari ustiga son-sanoqsiz va foydasiz yurishlar qildi. Garlemda Tattalilar oilasining shtatli sutenyorlari otishma ostida qolib o'ldilar. Sohil ko'chalarida yollangan bosqinchilar halok bo'ldilar. Sutenyor Dayus, fohisha o'ynashi, ma'shuqasi hisobiga yashaydigan erkak kishi. 5 oila bilan aloqada bo'lgan kasaba uyushmalarining boshliqlari xolis turish yuzasidan ogohlantirildi. Corleone'ning bukmekeri va sudqorlari sohilga o'tkazilmay qo'ygandi. Sonny Clemensani port mahallalarini vayron qilishga jo'natdi. Bu o'ch olishlarning hech qanday ma'nosi yo'q edi, chunki u urush natijasiga ta'sir etmasdi. Sonny ajoyib taktik edi. U bir qator yorqin g'alabalarni qo'lga kiritdi. Lekin hozir boshqa, Don Corleone'dek zakovatli strateg kerak edi. Urush faqat vayronagarchiliklar keltiradigan foydasiz partizanlar urushiga aylandi. Har ikki tomon ham odamlarini yo'qotar, boyligini boy berar, ish esa oldinga jilmas edi. Corleone'lar oilasi ko'p foyda beradigan bir necha bukmekerlik do'konlarini, shu jumladan Donning kuyovi Carlo Ritsi tirikchiligini o'tkazib turgan do'konni ham yopishga majbur bo'ldi. Carlo kayf safoga berilib ketdi, tinimsiz ichar, tungi klublardagi qo'shiqchi ayollar bilan aysh ishrat qilar va xotini Connie'ni qon qaqshitardi. Tom Hagen konsigliori sifatida Sonny tutgan yo'lni ma'qullamasdi. Shunga qaramasdan ma'lum darajada bu yo'l o'zini oqlaganligi uchun ham u e'tirozlarini Donga aytishni lozim topmasdi. Tinka quritish urushida 5 oila birmuncha aqlini yig'ib olganday bo'ldi. Ularning qarshi zarbalari tobora kamayib bordi va oxirida butunlay to'xtadi. Hagen dastlabki paytlarda bu dushmanning taslim bo'lganligi belgisi ekanligiga ishonmadi. Biroq Sonny xursand edi. Yana bir iskanjaga olsam, bu ablahlar oldimga sulh tuzaylik deb emaklab kelishadi. Don sog'ayib borar, u hokimiyatni qo'liga oladigan kunlar yaqinlashayotgan edi. Ana shunda urush natijasi aniq Corleone'lar oilasi foydasiga hal bo'ladi deb ishonardi Sonny. Ungacha Sonny oila mulki chegaralarini himoya qiladi. Shu yo'l bilan otasining ishonchini, mehr-muhabbatini qozonadi va Don unvoni avloddan avlodga o'tishi shart bo'lmaganligi tufayli Corleone imperiyasi vorisligiga da'vogarligi asosli ekanligini dalillaydi.
Biroq bu paytda dushman ham bekor o'tirmasdan reja tuzayotgandi. Vaziyatni mukammal o'rganib chiqqan dushman to'la mag'lubiyatga uchramaslikning birdan-bir yo'li Sonya Corleone'ni oradan olib tashlashdan iborat degan xulosaga keldi. Endi raqib tomon ahvolni to'g'ri tahlil qilar va sog'lom fikr yuritishi, mulohazaliligi bilan nom chiqargan Don bilan munozara olib borish oson bo'lishini yaxshi tushunardi. Sony qonxo'rlik bilan dushman qarorgohida nafrat uyg'otgandi. Uning qonxo'rligi johillik va uchiga chiqqan dumbulboyvachchalik hisoblanardi. Hech kimning avvalgi tashvish va nizoli kunlarga qaytish istagi yo'q edi. Kunlarning birida kechqurun Konni Corleone'ning uyida telefon jiringladi. Yosh ayol kishining ovozi, kimligini aytmasdi. Carlo'ni chaqirib berishni iltimos qildi. "Gapirayotgan kim?" so'radi Konni. Ayol xihilab kuldi. "Ha, endi shunchaki tanishlardan biriman. Faqat bugun menikiga kelmasin deb ogohlantirib qo'ymoqchi edim. Shahardan tashqariga boradigan bo'lib qoldim." "O, la'nati, behayo fohisha!" qichqirdi Konni. Trubkadan shilq etgan ovoz eshitildi. Tushdan buyon poygada yurgan Carlo uyga kech keldi. U omadi yurishmaganidan jahli chiqqan va shirakayf edi. Endi u doim o'zi bilan birga bir shisha viski olib yurardi. Carlo ostonadan xatlab o'tishga ulgurmagan ham ediki, Konni ta'na malomatlar bilan unga tashlandi. Carlo go'yo uning gaplarini eshitmaganday dushxonaga kirib ketdi. Keyin dushxonadan yalang'och chiqdi-da, Konnining ko'z oldida artindi va qayoqqadir otlanib yasana boshladi. Qattiq g'azablanganidan dokaday oqarib ketgan Konni ikki qo'lini beliga tirab, undan ko'zini uzmay qarab turardi. "Bekorga ovora bo'lyapsan", dedi u. "O'ynashing qo'ng'iroq qildi. Bugun sen bilan ko'ngilxushlik qila olmasmish. Hayvon, o'ynashlaringa mening telefonimni berishga qanday hadding sig'di? Ablah itvacha, seni o'ldirib tashlasa ham oz." U eriga tashlanib yuz ko'ziga chang soldi. Carlo chayir qo'llari bilan uni nari surdi. Konni esa eri uning homiladorligini hisobga olib, ehtiyotlab nari surganligini sezib qoldi va bundan yanada battarroq o'jikdi. Carlo esa nima uchundir o'zini tortibroq turdi. Buni ko'rgan Konni xuddi g'olib chiqqanday yana avjlandi. "Qimirlamay uyda o'tirasan", dedi. "Hech qayoqqa bormaysan." "Bo'pti, bo'pti, o'zingni bos", dedi Carlo. U sun'iy kuldi. "Lo aqal menga ovqat-tovqat berarsan?" Uy bekasi ekanligi esiga tushgach, Konni sal o'zini bosdi. U mazali ovqat pishirardi. Pazandalik mahoratini onasidan o'rgangandi. So'qim go'shtiga qalampir qo'shib qo'g'irdi. Dimlanib tobiga yetishi uchun olovni pasaytirdi-da, o'zi salat tayyorlashga kirishdi. Carlo karavatga cho'zilib, ertaga bo'ladigan poyga programmasini ko'zdan kechirarkan, stakandagi viskidan xoplab-xoplab qo'yardi. Konni yotoqxonaga kirdi. Eri chaqirmaguncha karavat yoniga bormaslikka ahd qilganda, eshik oldida turaverdi. "Ovqatni stolga keltirib qo'ydim", dedi u nihoyat. "Hozircha ovqatlangim yo'q", javob berdi Carlo programmadan ko'zini uzmasdan. "Axir ovqatni keltirib qo'ydim", takrorlardi Konni o'jarlik bilan. "Bor, o'zing ovqatlanaver, menga desa tiqilib o'l." Carlo stakanda qolgan viskini ichib tugatdi-da, shishani qishaytirib yana quydi. Xotiniga boshqa e'tibor bermadi. Konni oshxonaga kirib, ovqat to'la likopchalarni zarb bilan chanoqqa uloqtirdi. Taraq turuq ovozni eshitgan Carlo yotoqxonadan yugurib chiqdi. Oshxona devoriga yopishib qolgan go'sht va qalampir parchalarini ko'rib, ko'ngli aynib o'qchidi. "Hozir tozalab qo'y manjalaqi", dedi u g'azabi qaynab. "Bo'lmasa aql xushingni kiritib qo'yaman. Bekorlarni beshtasini aytibsan, tozalamayman." Konni erining yalang'och ko'kraklarini tirnoqlari bilan tirnab tashlashga tayyorlanganday qo'lini cho'zdi. Carlo yotoqxonaga kirib ketdi-da, ikki buklangan charm kamarni ko'tarib chiqdi. "Tozalaysanmi, yo'qmi?" Uning ovozida oshkora dag'dag'a bor edi. Konni miq etmay turaverdi. Carlo xotinining biqiniga, garchi unchalik qattiq bo'lmasa ham, har holda joni achiydigan qilib ikki marta kamar bilan tushirdi. Konni tisarilib, devor yonida turgan oshxona stoli oldiga yaqinlashdi-da, qutidan uzun pichoqni oldi. Carlo tirjaydi. "Corleonelar oilasining hatto ayollari ham qotil." U kamarni stol ustiga tashlab xotiniga yaqinlashdi.
Konni unga tashlanmoqchi bo'ldi, lekin og'riyoqligi sababli chayqalib ketdi va Carlo ashaddiy g'azab bilan kindigidan pastroqqa mo'ljallangan zarbaga chap berib qoldi. Xotinining qo'lidan pichoqni osongina tortib oldi-da, yuzi yorilib qonab ketmasligi uchun ayabroq shoshilmasdan shapaloq tushira boshladi. Xotini shapaloqqa chap berishga urinib chekina boshladi va Carlo asta-sekin uni yotoqxonaga surib kirdi. Og'riq va haqoratdan yosh qizchalarday uvvos solib yig'lamaguncha shapaloq tushiraverdi. Shundan keyingina u xotinini mensimasdan kravatga itarib yubordi-da, o'zi tumbuchka ustida turgan shishaga yopishdi. Qattiq mast bo'lib qolgan ligi ko'rinib turardi. Uning moviy ko'zlarida qo'rqinchli yiltirash paydo bo'ldi. Konni haqiqatdan ham vahimaga tushib qoldi. Carlo xonadan chiqdi. Qo'rqqan, ezilgan Konni hatto qo'shni xonada eri nima qilayotganligiga qarashga ham jur'at eta olmasdan kravatda yotardi. Nihoyat u o'rnidan turib, oyoq uchida eshik oldiga keldi-da, yashirincha mehmonxonaga mo'raladi. Carlo yangi viski shishasining og'zini ochib, divanda ag'anab yotardi. Tez orada u o'likday uxlab qoladi. Ana shunda sekin oshxonaga kirib, Long Beachga otasinikiga qo'ng'iroq qilishi mumkin. Don Corleone'ning oshxonasidagi telefon jiringlaganda soat deyarli kechqurun 10 edi. Telefonni shaxsiy soqchilardan biri olib, Sonnyni chaqirdi. "Ha, Konni, men eshityapman." Eri uyg'onib qolib, yana janjal boshlashidan qo'rqqan Konni deyarli pichirlab gapirdi. "Sonny, menga mashina jo'nat." Uning shishib ketgan lablari zo'rg'a qimirlardi. Aytarli hech narsa bo'lgani yo'q. Borganimdan keyin hammasini aytib beraman. Faqat o'zing kelma. Tomni jo'nat. Iltimos qilaman, Sonny. Aytarli hech gap bo'lgani yo'q. Shunchaki sizlar bilan birga bo'lgim kelyapti. Bu orada oshxonaga Hegin kirib keldi. Uyqu dori ichib olgan Don tepadagi xonada uxlab yotar. Hegin esa kutilmagan biror hodisa yuz bergan paytlarda Sonnyni e'tibordan qochirmaslikni lozim ko'rardi. Shu yerda oshxonaning o'zida uyda navbatchilik qilayotgan yana ikki shaxsiy soqchi ham bor edi. Hammasining ko'zi telefonda gaplashayotgan Sonnyda edi. Ularning ko'z oldida Sonnyning bo'yin tomirlari bo'rtib chiqib, ko'zlari xiralashib, qo'llari qaltiray boshladi, ammo u gaplashayotganda ovozi bosiq edi. Bo'pti, yaxshi, kut. Jim o'tirib kut. U trubkani ilib qo'ydi va to'satdan yopirilib kelgan qattiq g'azabdan dovdirab qolganday bir zum turib qoldi. So'ngra zo'rg'a palit. Maras, dedi va tashqariga otildi. Sonnyning qiyofasidagi bunday ifoda Heyinga tanish edi. Bu ifoda har qanday aql idrok, fikrlash tuyg'usi Sonnyni tark etganini bildirardi. Bunday paytlarda undan har narsani kutish mumkin edi. Hegin tashqarida motor gurullaganini eshitdi. "Darrell, zidan boringlar," deb buyurdi u shaxsiy soqchilarga. Keyin Hegin shaharga qo'ng'iroq qildi. Sonny regimesidan Nyu-Yorkda yashaydigan bir necha kishi Carlo Ritsinikiga borib, uni uydan olib ketishlari to'g'risida ko'rsatma berdi. Ulardan biri onasi borguncha Konni bilan birga bo'lishi kerakligini aytdi. Hegin Sonnyning yo'liga ko'ndalang bo'lib, katta mas'uliyatni zimmasiga olayotganini bilardi, ammo biror kor hol yuz bersa, Don uni qo'llab-quvvatlashiga shubha qilmasdi. U Sonny Carloni guvohlar oldida o'ldirib qo'ymasaydi deb qo'rqardi. Hegin raqiblar pand berishini kutmagandi. 5 oila allaqachon tinchib ketgan, ular sulh tuzish yo'lini izlashayotgani aniq edi. Bu paytga kelib o'qtay uchib borayotgan mashina bog' zonasidan chiqqan Sonny jahlidan tushib o'zini ancha to'xtatib olgandi. U orqasidan borish uchun boshqa mashinaga ikki shaxsiy soqchi shoshilib o'tirganini ko'rib mamnun bo'ldi. U dahlizdan yugurib chiqarkan yo'l-yo'lakay pidjagini oldi. To'pponcha esa asbob-uskunalar turadigan taxta ostidagi yashirin qutichada edi. Mashina odamlaridan birining nomiga rasmiylashtirilgandi. Shaxsan uning o'zi uchun biror ko'ngilsizlik bo'lishi xavfi yo'q edi. Darvoqa u qurol kerak bo'ladi deb o'ylamagandi ham. Umuman Carlo Ritsiga nisbatan qanday yo'l tutishini hali bilmasdi. Mana endi o'ylanishga vaqti borligidan Sonny hali tug'ilmagan bolaning otasini o'ldirishga qodir emasligini tushundi. Ustiga ustak u bir tug'ishgan singlisining eri. Bundan tashqari oilaviy janjal tufayli odam o'ldirish bo'lmagan gap. Lekin hamma gap shunda ediki, bu shunchaki oilaviy janjal emasdi. Carlo yaramas kuyov chiqdi. Sonny singlisini ana shu ablah bilan tanishtirib qo'yganidan xijolat edi. Mayli,
Mana endi u ablahning ko'zini bir umr esidan chiqmaydigan qilib moshday ochib qo'yaman deb o'yladi Sony to'g'on ustidagi uncha keng bo'lmagan bo'g'ozning narigi tomoniga Jones Beach'ga bog' avtomobil yo'liga o'tib borarkan. U har doim Nyu-Yorkka shu yo'ldan borardi. Bu yo'lda mashinalar kam bo'lar, tez yurish mumkin edi. Yuqori tezlikda yurish turli xayollardan chalg'itib, tarang asablarini bo'shashtirishini u tajribasidan bilardi. Shaxsiy soqchilar tushgan mashina orqada uzoqda qolib ketdi. To'g'on ustidan o'tadigan yo'l yaxshi yoritilmagandi. Bu yerda hayot nishonasi yo'q edi. Bironta ham mashina ko'rinmasdi. Olisda soliqchining konus shaklidagi do'konchasi oqarib ko'rinardi. Do'konchilar bir nechta edi, ammo boshqalari faqat mashinalar serqatnov bo'ladigan kunduzi ishlardi. Sony mashinani sekinlatib, cho'ntaklarini kavlashtirib, mayda pul izlay boshladi. Biroq mayda topolmadi. Hamyonini olib, ochishi uchun qattiq siltadi va ikki panjasi bilan hamyondan bitta qog'oz chiqardi. Buick chiroqlar arqa ostiga kirib bordi. Sony ikki do'kon orasida tor yo'lni to'sib turgan mashinani ko'rib, mutlaqo taajjublanmadi. Ehtimol haydovchi soliqchidan yo'lni so'rayotgandir deb o'yladi. Sony signal chaldi. Mashina itoatkorona unga joy bo'shatib, oldinga yurdi. Sony soliqchiga $1 qog'ozni uzatib, qaytimini kuta boshladi. U mashina oynasini ko'tarmadi. Okeandan esayotgan shamol mashina ichini sovutib yuborgandi. Do'kondagi soliqchi xuddi atay qilayotganday tanga sanab timirskilanardi. Endi bu noshut anqo qo'lidagi tangalar yerga to'kilib ketdi. Anqo soliqchi engashib tangalarni tera boshladi. Uning boshi va yelkasi ko'rinmay qoldi. Shu payt Sony oldindagi mashina jo'nab ketmaganligiga, sal narida hamon uning yo'lini to'sib turganligiga e'tibor berdi. Ayni paytda o'zida ko'z qiri bilan o'ng tomondagi qorong'i do'konda ham odam borligini sezib qoldi. U har ikki holatni taqqoslab ko'rishga ulgurmagan ham ediki, oldindagi mashinadan ikki kishi tushib u tomon yura boshladi. Soliqchi hamon ko'rinmasdi. Shu choq bir necha soniya ichida hali hech qanday voqea yuz bermasdan turib, Sony Corleone bu dunyodagi non nasibasi tugaganligini tushunib yetdi. Yashashga bo'lgan g'ayri-ixtiyoriy bir kuch ta'sirida Sonyaning semiz gavdasi qulfni sindirib, mashina eshigiga tashlandi. Qorong'i do'kondagi odam o'q otdi. O'q tekkanda Sony Corleone'ning jussador tanasi mashinaga osilib qolgandi. O'qlarning biri boshiga, ikkinchisi yelkasiga tegdi. Oldindan kelgan ikki kishi qurolini ko'tardi. Do'kondagi odam o'q uzishni to'xtatdi. Sonyaning tanasi asfalt ustida cho'zilib yotar, faqat oyoqlari mashinaga ilashib qolgandi. Oldindagi mashinadan kelgan kishilar Sonyaning jonsiz jasadini o'q yog'dirib, ilma teshik qilib tashlashdi. Kallasiga tepib, avto angorini tanib bo'lmaydigan holga keltirishdi. Oradan sanoqli daqiqalar o'tgandan keyin to'rtovlon, uch qotil va soxta soliqchi o'zlarining mashinasida Jones Beach'dan keyin boshlanadigan Meadowbrook avtomobil yo'lida uchib borishardi. Ularni ta'qib etmoqchi bo'lganlarning yo'lini Buick va Sonyaning do'konlar orasida cho'zilib yotgan jasadi to'sib qolardi. Darvoqa bir necha minutdan keyin yetib kelgan Sonyaning shaxsiy soqchilari uni ko'rishib, dushmanni ta'qib etishni xayollariga ham keltirishmadi. Darhol mashinani orqaga burishdida Long Beach yo'nalishida jo'nab ketishdi. Yo'l bo'yidagi dastlabki telefon avtomatga yetishganda, ulardan biri mashinadan sakrab tushdida Tom Hagenga qo'ng'iroq qildi. U qisqagina qilib shunday dedi: "Sonyani o'ldirib ketishibdi. Jones Beachda pistirmaga duch kelibdi." Tushunarli. Hegenning ovozi mutlaqo xotirjam edi. Klementsiyaga borib aytinglar, darhol mening oldimga yetib kelsin. Nima qilish kerakligini u sizlarga aytadi. Hegen oshxonada osiqlik turgan telefonda gaplashdi. Corleone oyi ham shu yerda qizining kelishini kutib, kuymalanib yurardi. Hegen o'zini tuta bildi. Ayol hech narsadan shubhalanmadi. Don bilan uzoq birga turmush kechirgan yillari mobaynida u hamma narsani bilaverish shart emasligiga ko'nikib qolgandi. Agar yomon xabarni eshitish shart bo'lsa, uningsiz ham darhol yetkazishadi. Shuning uchun ham u Tom Hagenni odatda kengashlar o'tadigan burchakdagi xonaga bemalol kirib olishiga to'sqinlik qilmadi. Ikkinchi yo'l tugadi.